Şöyle çıkmayan misallarını funksiyonel olmuştu. Funksiyonel olmuştu misallar. Kaçlar çıkmayan bu sefer. Şöyle çat diyor söyle. Sırası kurup git oranıza. Hop. Demek birinci çıkmayan misollarını demek nimadan kurmoqchiydik? Funksiyalardan kurmoqchiydik. O bir de şahriyor 49 ve 54 deb turdi. 49 ve 54 ni ochamiz shu yerda. Demek bu yerda iki funksiyasidan foydalangan holda butun qiymat qaytaruvchi ekup 3 funksiyasini hosil qiling. Funksiya adresi sonlarning eng kichik umumiy korrelyasini qatasi. Endi bu yerda mana shu ekup nimasini 2 marta ishlatish kerak, 3ta son uchun ishlatish kerak bo'ldi-da. Shahriyor, u mana qarang, 2ta sonni eng nima edi? Qoidasi qanaqa edi? 2ta sonni eng katta umumiy bo'luvchisi ekup deyiladi-da, to'g'rimi? Ha, eng katta umumiy bo'luvchisi ekup bo'lgandan keyin 3ta sonniki ham xuddi shunaqa bo'ladi-da. Ya'ni 3ta sonni eng katta umumiy bo'luvchisi, masalan 18, 12 va 24 bo'lsin. Masalan 18, 12 va 24. Hop, eng katta umumiy bo'luvchisi necha? 6-da, to'g'rimi? Bu yerda hozir siz 18 bilan 12ni, 2ta sonnikini aniqlab olingda. Endi funksiyani ichida demoqchiman. 2ta sonnikini aniqlab olingda, o'sha chiqqan natijani 3-chi son bilan qilsangiz bo'ladi. Xuddiki esinglarda bo'lsa, maksimal sonni 3ta sonni maksimalni topish qanaqa qilardik? Ikkitasini aniqlab olardik-da, 3-chisini o'sha 2ta sonni maksimaldan chiqqani bilan nima qilib ko'rardik? Solishtirib ko'rardik-ku. Men xuddi shu narsa, unaqa ja bu yerda matematik qanaqadir hisob kitob qilish kerak emas. O'zi aytib qo'yibdi, fun simple 46dan 46 masalasiga qarang. O'sha shunga ishora qilib qo'yganda, o'sha funksiya fun simple 46da siz yaratgan funksiyangizni 49 uchun chaqirib qo'ysangiz bo'ldi-da bu yerda. Faqat shu 3ta son uchun hisoblab qo'yish kerak bo'ldi. Bo'ldi bo'ldi ustoz. Bu 49 mi? Yo, mana noto'g'ri aytaman. 49 Ya o'qidim. doğru. Yetib bordi endi. Ha, yetib bordimi? Shu xuddi shu narsa. Pardon. Xo'p, agar yozsanglar faqat 46 ni ham yozishimga to'g'ri keladi. I 46'daki misolni 49'a chaqirib qo'yishimga to'g'ri keladi. Ya bo'ldi ustoz, yetib keldi. 46 ni adashmasam o'tgan dars tilak kursida berganman buni. O'sha 49'a chaqirib qo'yish kerak. Xo'p, yana 54. 54'ni ko'ramiz. Demak, 54'da nima deyapti? Mons days funksiyasidan foydalangan holda prevdate funksiyani hosil qiling. Funksiya berilgan sanadan oldingi sanani aniqlasin. Hop, bu yerda endi qaranglar, aniqlasin, funksiya hech biron narsa qaytarsin, unaqa bunaqa degan shart yo'q. Shunchaki biz qanaqadir kun, oy va yil kiritsak, bitta nimasini chiqarib bersin. Bitta oldingisini, ya'ni masalan biz 1 yanvar 2022 deb kiritsak, demak bu nima chiqarib berish kerak? 31 dekabr 2021 deb chiqarib berish kerak-da. Tushunasizlarmi? Hop, xuddi shu narsani biz endi qilishimiz kerak bo'ladi. Hop, mana bu joyda man alohida bitta pekkej ochib olaman. Shu uchun hop, demak fun simple deb qo'yamiz buni. Hop, buning ichida demak fun simple 54 da 54 da. Hop, demak yaxshi. Mana buni yopib qo'yamiz edi. Funksiyamizni nomi, demak static, buni void qilib e'lon qilaveramiz bemalol. Make prev date degan. Demak, prev date. Hozir buni ichida ko'rib turibsizlar, prev date ichida demak, day kelyapti mana. Hop, day. Hop, months, oy. Va mana bu joyda yil kelyapti mana. Masalan, bu funksiyaga mana shu 3ta qiymat kelyapti. Hop, demak biz konsoldan kiritishimiz kerak bo'ladi albatta bu qiymatlarni. Hop, demak A, hop, B va mana bu joyda C deymiz. Mana shu funksiyani chaqirib qo'yishimiz kerak. Ya'ni predate A, virgul B, virgul C. Endi bu funksiyani tanasiga nima yozamiz? Ya'ni ichki
qismiga nima deb yozamiz. Endi o'zingizlar o'ylab ko'ringlar-da, har bitta holatini biz endi nima qilishimiz kerak bo'ladi, to'g'rilab yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Biz switchga mavzuni o'tganmiz, to'g'rimi? Mana shu joyda bizga switch mavzusi juda ham bir asqotadi. Switchga biz monsni qo'yamiz mana bu joyda. Ya'ni oyni qo'yamiz. Endi case 1 bo'lsa, ya'ni 1 bo'lsa degani endi bu nima degani? Yanvar bo'lsa deganda, to'g'rimi? Yanvar bo'lsa. Endi yanvar bo'lsa, yanvarda ikki xil holat bor-da. Ya'ni bu yerda o'sha deymiz bir bo'ladigan holat bor va qolgan holat bor-da. Masalan, 30, 25, 20 holat bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Xuddi shunaqa holatda agar kunimiz bir bo'lsa, ya'ni 1-yanvar bo'ladigan bo'lsa, prev, ya'ni oldingi 31 qilib qo'yishimiz kerak-da. Deyni nima qilib qo'yamiz? 31 qilib qo'yamiz. Va mana shu joyda yilni bizga minus minus qilib ayirib qo'yamiz. Mana shu joyda yilni. Xo'p, endi oyimizchi? Oyimiz ham mana bu joyda teng 12 bo'ladi. Ya'ni o'sha eng oxirgi, ya'ni dekabrga qaytib qolish kerak u. Xuddi shunaqa shart bo'ladi. Endi xo'p, bir bo'lmasa, ya'ni demak, o'sha 20 kiritilsa, 25 kiritilsa, shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, bunda oddiygina o'sha deydan birni ayirib qo'ysak bo'ldi-da, to'g'rimi? Xo'p, oy o'zgarmaydi. Chunki yanvar 20-yanvar bo'lsa, 19-yanvar, xo'p, 25-yanvar bo'lsa, 24-yanvarga qaytib qolish kerak. Oy o'zgarmaydi, yil o'zgarmaydi, to'g'rimi? Bitta bu yerda nimasini yozdik? Holatini yozdik mana bu yerda. Case 1 deb yozdik. Hop, endi case 2 bo'lsa. Ya'ni bu yerda fevral bo'lsa, to'g'rimi? Hop, fevralda endi bizda nima qilishimiz kerak? Hop, xuddi shunaqa deymiz, nima bo'lsa, 1 bo'lsa. Ya'ni 1-fevral bo'lsa, yanvar 31 dan qaytadi, to'g'rimi? Ya'ni 31-yanvar deb chiqarib berish kerak. Shunda biza deyni 31 qilib qo'yamiz. Biz shu yerda xo'p, oyni bittaga kamaytirib qo'yamiz, chunki o'zi demak 2 fevral bo'ladi. Bu 1 ga qaytib qolish kerak edi. Xo'p, yil o'zgarmaydi. Yil o'zligicha turadi shu yerda. Xo'p, agar boshqa holatda bo'lsa-chi, ya'ni 20-fevral, xo'p, 25 bo'lsa, bittaga kamayish kerak. Dey, minus minus bo'ladi. Endi mana shu joyda bitta narsani biz shartda tekshirmay ketyapmiz. Deyimiz bor-ku. Deyimiz, xullas qolgan mana bu joyda, masalan, yanvar uchun bo'lsa, o'sha day hop aniq kichkina bo'lish kerak yoki teng bo'lish kerak o'sha 31 ga-da. Chunki 31 dan katta bo'lsa, o'sha bunaqa kun yo'q-ku, bilib turibmiz-ku, ya'ni 32, 33 dan katta bunaqa kun yo'q. Shuning uchun mana bunaqa agar shart qo'shib qo'ysak ham aniqroq bo'ladi. Aks holda biza qanaqadir ma'lumot chiqarib qo'ysak bo'ladi. Masalan, bu yerda bitta booling o'zgaruvchi ochib qo'yaylik. Hop, is have degan va buni false deb qo'yamiz mana. Qaysidir vaziyatga o'sha else ga tushib qolsa, men buni true deb qo'yamiz mana. Masalan, hop, agar qaysidir vaziyatga else ga tushib qolsa, uje is have degan o'zgaruvchimiz xolos katta son kiritib qo'ygan bo'lamiz, ya'ni men bu joyda day ga katta son kiritib olgan bo'lamiz. Shuni hisobiga. Xo'p, qolganda ham xuddi shunaqa, demak, if qilamiz, deymiz. Endi bu yerda hozir 54 da adashmasam komissiya yilini haqida umuman gapirmagan. Shuning uchun men 28 deb ketaveraman. Ay, yo'q, uje 54 da 53 ga qaratib ketilgan ekan. Ya'ni o'sha komissiya yilini shu joyda chaqirish kerak ekan-da, to'g'rimi? Ya'ni xullas 54 da siz 53 dagi funksiyani chaqirishingiz kerak. 53 dagi funksiya nima deyilgan? Kun kiritsanglar o'sha komissiyami yoki komissiya emasmi? Oyi va kunlar sonini. Ya'ni bu yerda kun qaytarib berar ekan. Demak, biz hozir shu yerda yil kiritsak va demak oy kiritadigan bo'lsa, o'shani kunni qaytarib berar ekan. Ya'ni mana shu joyda, aynan mana shu joyda bizga hozir o'sha funksiya kerak bo'ladi. Ya'ni 53 ta funksiya kerak bo'ladi. Hozircha men buni oddiygina 28 dan kichkina deb ketaman. O'zi aslida siz o'sha 53 dagi funksiyani chaqirib, bu yerda shart asosida tekshirishingiz kerak. Chaqirsangiz, sizga 53 dagi funksiya aytayapti, butun qiymat qaytaruvchi, ya'ni yil kiritasiz, oy kiritasiz, o'sha yildagi, o'sha oydagi sizga nechta kun bor, shuni qaytarib beradi. Ya'ni o'sha kunni mana bu joyda tekshirib qo'ysangiz bo'ldi. 28 o'rniga xullas o'sha
53 dagi funksiyani chaqirib qo'yasiz bo'ldi. Hop, else bo'ladigan bo'lsa, yana is have ni true bitasi bo'ldi. Hop, endi xuddi shunaqa ko'rinishda 3 4 5 case 3 4 5 11 12 gacha yozadi. Hop, mana shu joyda, demak, demak 3 6 mana bu joyda 5 yozib ketaverasiz bu yerda. Endi case'lar hammasini olib chiqmayman men, chunki hop, 12 ni yozaman shu yerda. Tugashini. Ustoz. Hop. 31 masalan, boshqa masalan oyda 1-chi, 4-chi, 5-chi oylar masalan 31 bo'lsa, qo'shib ko'rsak-chi 1-chi. 31? Va masalan 1-chi yanvar kelsa, to'g'ri? 1-chi kun kelsa, bitta keyingi kun masalan 31-chi kun bo'ldi masalan, 31 kundan tashkil topgan. Xo'p. Chetda case 1 ga masalan nechinchidir oy birinchi kundan keyin yana 31 bo'lsa qo'shib qo'ring demoqchiman. Ha, yo'q, tushundim. Faqat hozir bor-ku, case 1 bor-ku. Case 1 uchun bu bitta yozaladi-da. Xullas, case 1 ni mana bu yerda virgul qilib yozolmaysiz-da. Uni tushundim siz nima demoqchi. Ya'ni qolgan oila, men o'rtada turgan oila uchun, ya'ni o'sha martdan boshlab qolgan oila uchun case-larni bitta qo'yarsangiz bo'ladi demoqchiman. Sizga gapingiz to'g'ri. Tushunaman. Ha, demak, shunda 30 30lar uchun, 31lar uchun demak ikkita case yozib qo'ysangiz bo'ldi ekanda, menimcha hamma uchunda buni. Hop, 12 uchun yozib qo'ya qolay shuni. Sizlar o'zingizlar bu yog'ini endi to'g'rilab qo'yasizlar. Hop. 1 bo'lsa, bu yerda nima bo'ladi? 31 dan qaytardi bu. Oldin o'sha deymiz. Ayoy, noyabr 30 edi-da. 30. Hop. Hop, oyimiz, demak, mana shu joyda minus minus bo'ladi. Hop. Else bo'ladigan bo'lsa, hop, demak, deymiz else if yozamiz, else if. Hop, o'sha deymiz dekabr bo'ladigan bo'lsa, demak, 31 dan kichkina bo'lsa, de minus minus bo'ladi. Hop, aks holda o'sha is have'imiz true bo'ladi. Abdu, shunda hozir bizda qaysi oylar bo'ladi? 31 ga kiradigan oylarimiz qaysilar? Mart 31 dan qaytadi. Hozir martimiz bo'lsa, demak, yanvar, fevral, mart, aprel 30, may 5, may, demak, iyun, iyul, demak, iyul bizaga 7, 8 deb beradi. Hop, avgust, sentyabr 31 deb berar ekan. Sentyabr bo'lsa 9. Yo, avgust beradi mana buni. Hop, to'g'ri qildimmi? Adashib ketmadimmi? 9 sentyabr 31. Sentyabr 31, to'g'rimi? Yo'q, 30. Oktyabr 31. Ha, demak, mana bu 10 da. Ha, bo'ldi, endi to'g'ri bo'ldi. Xuddi shu. Mayli, tugatib qo'ya qolamiz shekilli shuni o'zim. Hop, demak, bu yerda 4. 4, hop. 6. Hop, 9 va 11 da, mana. 11 bo'lib qoladigan bo'lsa, endi mana bu 31 bo'lib qoladi. Faqat shu yerda bitta narsa bor-da, parallel 7 8 bo'lib qoladi-yu, mana ko'rdinglar, mana shu joyda yib qoladi-da bu. Mana 7 8 da ketma-ket 2 ta oy 31 bo'ladi. Bilasizmi shuni? Hop, yo'q, iyul bilan avgust. İyul bilan avgust 31 bo'lib qoladi. Mana shu joyda, mana shu ikkita oyda yib qoladi-da. Ya'ni, xullas 7 bilan 8 uchun siz alohida bu yerda 7 ni 3 ham to'g'ri kelmagan. Chunki ha, 3 ham to'g'ri kelmaydi. Xullas, case'lar alohida yozib chiqish menimcha yaxshiroq variant. Nima deysiz shunga? Hozir bu yerda 3 to'g'ri kelmasa, 7 8 to'g'ri kelmasa qaysidir holatlarda baribir alohida-alohida case qilib chiqishiga to'g'ri kelib qolyapti. Hop, buni endi hozircha optimallashtirib qo'yasa o'zingizlar. Muhimi hozir yechimni bildik. Oxirida mana bu yerda case'dan chiqqandan keyin hop, is have'ni tekshirasiz. Agar true bo'lib qolsa nima deysiz? Siz noto'g'ri to'g'ri oy kiritdingiz deysizlar. Hop, aks holda bo'lsa, mana shu joyda o'sha day, mana bu joyda nuqta qo'yamiz, oy, mana bu joyda nuqta qo'yamiz,
Ve mana bu joyda yil deymiz mana. Ular sizlarga o'sha sizlar xohlagandek formatda chiqarib beradi. Ya'ni masalan 12 12 2022 masalan. Endi misol uchun yozdim-da, xuddi shunday formatda chiqarib beradi. Xo'p, shu asosiy nimasi yechirish shunaqa edi. 55 shuni faqat biz minus minus qildik-ku, shuni plus plus qildik-da. 55 ham xuddi shuni o'zi faqat next day, ya'ni keyingi kunni hisoblash kerak. Bo'ldi ustoz. Tushunarli bo'ldi. Tushunarli bo'ldimi? Unaqacha, unaqa ko'rgani, birinchi ko'rganingizda sal nimaday tuyulishi mumkin, lekin o'zi qiyin emas aslida. Xo'p, yanacha, demak, funksiyadan yana qaysi misollar chiqmagan? Chatga yozma deylar, lekin hech kim yozmadi. Ustoz. Xo'p. O 50-chi misolga qarang-da. Xo'p. Men de işledim ki mesela 1 saatu 6 minut 40 sekund çıksa da men de yechimi. Bir oxib ko'ringiz, tushunsangiz agar. Natijada mesela 00:06:40 chiqmayapti-da menda. Ha. 06:40 chiqib qolyapti. O'shani mesela 0 qo'shish usulini ko'rsak. Aha. Hop, 50 dedingiz. Aha. Hop, 50 bo'lsa, hop. Time. Hop, bu yerda hozir shunda bizda 4 ta qiymat yuborilyapti bu yerda. Funksiya berilgan t sekundni har soat, m minut, s sekundga ajratadi. Funksiya orqali berilgan t1, t2, t3 sekund. Bir sekund berilgan xolos ustoz, sekund kiritasiz, bo'la bersin. Bitta qiymatda shunda. Demak, t qiymatni olaylik. Hozir mana buni s deb qo'yaylik. Qanday sekund berilgan ekan, demak sekundni endi nima qilishimiz kerak? Soatga aylantirishimiz uchun nima qilamiz? How? Nima qilardik? 3600'ga kalı kurtarız. Saati topuştu, benim için uzun yeterli ya, doğru mu? Şimdi, minut topuştu, yani koyan minutu buladı ya. O şan topuştu, demek burada. Minut topuştu. 3600'ga kalı kurtarız, bölüp durup. Aha. 60 kişinin bölüp durup. 60 kişinin olur, bayağı. Gel. Aha, demek ki. Yaxshi, demak 3600 ga qoldiqli bo'lib, 60 ga bo'lib qo'ysak bo'ldi. Hop, endi sekund topish, menimcha uncha qiyin emas. Sekund qanaqa yozilar? Sekund, hop, mayli. 60 ga qoldiqsiz bo'lamiz. Hop. Demak 60 ga qoldiqsiz bo'lib qo'ysak, o'sha qolgan sekund kelib chiqadi. Xo'p, shuni endi nima qilishimiz kerak ekan, chiqarib berishimiz kerak. Hozir mana bu yerda hour o'rtada mana bunaqa belgi. Hop, plus keyin minut. Hop, keyin yana shunaqa belgi va oxirida sekund chiqarib berishimiz kerak ekan. Oldin mana bu yerda skanerni kiritib qo'yamiz. Hop, S degan bitta o'zgaruvchi kiritib qo'yamiz shu yerda. Next int. Hop, bu yerda time. Ya shuni qimmatga yuboramiz. Xo'p, ishlatib ko'ramiz. Bu yerda hozir men agar 3725 kiritadigan bo'lsam, xo'p, 1 soat, 2 minut va 5 sekund deb chiqarib beradi shunda. Yaxshi, to'g'ri chiqardi, faqat bizda oldidagi nollar yo'q edi. Xo'p, endi mana shu joyda nollarni qo'yishimiz uchun, qaraylar. Shu yerda o'zimizga bitta funksiya xosa qo'yib qo'yamiz, qaraylar. Bu funksiya bizga demak nima qaytarsin? Mayli int qaytarsin, static int, demak get nima deymiz endi? Hop, get zero number degan funksiya ochib qo'yib qo'yaylik. Endi hozir bu yerda masalan shartida unaqa demagan-da, unaqa demagan. Hop, endi bu nima qilib beradi? Hop, bitta argument oladi bu. Hop, a degan biz tekshiramiz. Agar a ning qiymati 10 dan kichkina bo'lsa, demak nima deymiz?
Şu yurda bize kaytarışımıza kereği oladı. O mamla string kutlamalı, string o sana varken. O mamla nol diyemize de plus an uzun kaytar bir oranımız var. O aks hala bize return. O şu yurda demek string nokta value of da bu şey an uzun kaytar bir oranımız var. Yani ondan küçük ne bulsa ana bu bir xonali deganda, to'g'rimi? Hop, xuddi shu narsani, demak, uchalasi uchun men chaqirib qo'ysam bo'ladi, mana bular uchun. Bu uchun, bu uchun va mana bu uchun. Shu yerda xohlasa mana bu ichki qismni o'zgartirib ham qo'ysam bo'ladi, xohlasa mana shu joyda, demak, get 0 number ga, demak, hour degan qismga yuboraman. Get 0 number ga, demak, minut deb yuboraman. 2:15 1:30 bo'laman. Hop, sekund yuborib qo'yaman. Ko'rdinglar? Hop, endi chiqaradigan bo'lsak, o'sha biz aytgan, siz aytgan formatda chiqarib beradi. Demak, 3725 mana. 01, 02, 05 mana. Uchalasi ham chunki bittada tekshirib qo'yish kerak-da, chunki bu yerda soatda yoki minutda yoki sekundda nolsiz chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun mana shunaqa bitta o'zimiz uchun bir qo'shimcha funksiya yaratib oldik. Hop, endi busiz ham qisa bo'ladimi, ya'ni mana shu funksiyasiz ham qisa bo'ladimi degan ko'rinishda savol berish mumkin. Bo'ladi, faqat mana bu joyda esingizda bo'lsa string format degan bizning funksiyamiz bor. Esingizda string format, hop, nima deymiz, parse time deb qo'ya qolaylik. Time. Hop. Hozir o'sha nima formatni to'g'risi esimga kelmadi men. O'zini tayyor mana shunaqa nimasi bor edi-da. Bir daha. Yuqorida o'tib ketmadimi? Ha? Yuqorida o'tib ketmadimi? Yo'q, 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 o'tib ketmadim. Hop, bu yerda kalendar u narsalar biz uchun nimada? Qo'shimcha. Halo, o'tirmagan mavzuda bular. Bular halo o'tirmagan bizga. O'tirganda edi. Qisay bo'lardi. Xo'p. O, parsni sey bo'ladi menga. Nima deb qidirsak bo'ladi. Bo'z bitta isrolayman. Funksiyasi bor ustozini chaqirib oladi. Ha, ha, o'sha funksiyasi emas, xolos. Esinglarda bo'lsa, nuqtadan keyin ikkita nomerni olib chiqargandik-ku. Esingizda string format, xolos, shu yerda mana hozir o'sha qo'shimcha nimasi esimga kelmadi. Java deylik, bitta qidirib ko'raylik-da hozir. O'sha nollarni xolos o'zi qo'yib berardi-da, qaysidir holatida. Print element, print element. Ya, formatlar chiqadi. Mana xolos istema. Hop, mana o'zini shunday qilib qo'yamiz-da. Hop, string.format. Hop, bu yerda voice t i mana bu joyda hour'ni berib qo'yamiz mana. Hop, hozir bizda soatni chiqarib berish kerak. Shunaqami-da, xullas o'zini formati bor edi, lekin. Ha, uji format exception dedi. Conversation prefix for the example o'm ekanda. Ustoz, endi hozir bizda o'sha string formatda nuqtadan oldingi ikkita xonani olib olish kerak, to'g'rimi? Ha, xullas, o'zi agar ikkita son, masalan, hozir 12-ku, 12 bo'lsa 0 qo'yib bermaydi. Agar 9 bo'lsa, o'zi oldiga avtomatik mana shu joyda bitta nimachasi bor edi. O'sha oldiga 0 qo'yib beradi, xullas. Tushundingizmi? Xuddi shu narsa nimaning ichida bor-da bu. Hozir buni qidirsam, deydi o'zini klasslarimni chiqarib beraman. Ma'nimcha, 02D, 02D deb taqib ko'raylik. 02 D. Ya'ni butun son. O'sha ikkita anon olardi-da, shunaqa.
Mayli. Aytaman mana esni olib ketdim. Xo'p, mana. Hayr zo'r, zo'r, zo'r. Xo'p, xuddi shu narsani 02 2 xonali deganda. Aha. Ya'ni boshida ano bo'lmasa, son bo'lmasa 0 o'zi qo'yib yuboradi. To'g'ri, har doim mana shu yerga kelganda mana shu mana shu ifodalanishlar, xullas string formatdagi ifodalanishda doim esimdan chiqib ketaman. Çünkü her ders manşı cöyüge kigende bir martta bir, ya isimge kigende yazıp gitmen ya isimge kigmese isimden çıkartıp olan. Hop, bana Hulas, iki tane usulü Hulas ile alakalı. Funksiye koyuyla Hulas ile ben bir de string format uzun tayyor funksiyasına fodan etseyleyim bu olan. O, demek rekursiyon bir. Tamam, kaysa bir çıkmaya. Parendit. Yaxshi. Anchagina zo'r misol bu ham. Biz oxiridagi ham misollar juda zo'r. Hop, bu yerda nima deyapti bizda? Bizda o'zgaruvchi berilgan ekan, STR degan o'zgaruvchimiz. Hop, bizda shu yerda mana bu qavsni ochilgan va yopilgan qism bor-ku, mana shu qismini. Mana shu qismini stringni STR degan o'zgaruvchini alohida ajratib olishimiz kerak ekan-da. Agar hozir biz buni rekursiya qilmasak rekursiya qilmasak oddiy bo'ladi. Buni indeksini top, buni indeksini top. Yoki bo'lmasa, yana bitta narsasi bor. Index of degan tayyor funksiyasini ishlatsangiz, agar qavslar ko'payib ketib qolsa, unda sizni nimangiz, misolingiz, masalangiz xolas to'g'ri chiqmaydi. Ya'ni bu yerda bizda for da yoki bo'lmasa qanaqadir SQL operatorda buni topib olib, xolas indekslarni topib olib, substring orqali qirqaman qo'ysak bo'lardi, lekin uni qilmaymiz. Chunki bu mavzu rekursiya bilan birga yetilish kerak bo'lgan mavzu. Xo'p, nima qilamiz? Demak, bu yerda shart beramiz. Birinchi navbatda. Nima degan shart bersak bo'ladi? Endi qarayverdi. Xo'p, ya'ni qavslar bugungacha, ya'ni ikkita qavs kelguncha, xo'p, demak, bu yerda bitta, ya'ni o'sha har bittasidan bitta harfni nima qilamiz? Chiqarib tashlaymiz. Chunki bizga mana bu kerakdi. Birinchi navbatda nima qilamiz? Boshdagi bitta harfni olamiz va oxiridagi bitta harfni olamiz. Va o'sha harflarni qavsmi yoki qavs emasmi tekshira olamiz. Ya'ni boshdagi harf o'sha ochilgan qavsmi, oxiridagi harf yopilgan qavsmi? Shuni tekshira olamiz. Agar teng bo'lsa, ya'ni ochilgan va yopilgan qavs teng bo'lsa, shunda biz true deb qaytarib beramiz. Xo'p, men bitta narsani tekshira olay, agar stringimizga qanaqadir birdan 0 holati bormi? Ha, bor ekan. Yo'q ekan. Yo'q, 0 ga teng holati yo'q ekan bu yerda. Qaranglar. Demak, hammasini demak qiymat kelyapti. Mana. Hozircha demak men 0 ga teng deb xo'p, ishlashim to'g'rimi ekan? Xo'p, mayli, 0 ga teng deb ishlab qo'ya qolaman. Xo'p, STR ni lengzi. Xo'p, demak 2 dan kichik bo'lsa, nima deymiz? Hop, return, tursa o'zini qaytarib ber deymiz. Hop, else bo'ladigan bo'lsa, mana shu joyda men bitta o'zgaruvchi ochaman endi. Hop. Hop, char o'zgaruvchi ochib qolay. Demak, a deymiz. Hop, str ni men boshdagi harfni qirib qolaman endi. Demak, char at 0. Hop, b deymiz. str nuqta char at. Demak, str ni lengzi -1. Mana. Hop, endi shart beramiz. A teng bo'lsa, tengmi? Ochilgan qavsga, B ga emas. Hop, endi mana bu joyda va B tengmi? Hop, yopilgan qavsga. Hop, demak shunda nima deb qaytarib beramiz? Return qilib str o'zini shu joyda o'zida qaytarib beraman. Chunki bu shartni qanoatlantirganligi uchun shu joyda mana bitta nimani nima deydi? Bitta holat uchun biz STR o'zini to'liq o'zini bera olamiz. Hop, endi else if qilaman. Endi faqatgina mana bu joyda boshidagi mana bu o'zgaruvchimiz bor-ku. A degan o'zgaruvchimiz qavsga teng bo'lsa, ya'ni mana bu boshidagi qavsimiz haqiqatan ham bor, lekin ko'rsa oxirida 1 kelib qo'ygan. Nima qilishim kerak men? 1 ni o'chirib olishim kerak-da. Ya'ni -2 qilib qo'yish kerakmi? Aha, hozir bu yerda men xuddi shartni o'zini beraman.
Fakat ben bu joyda nima deymiz? Demak bu yerda teng emas deb yorsam bo'ladimi? To'g'rimi? Shartlar o'rinda bo'lsa kerak. Xo'p, endi return qilaman, return qilaman. Endi xuddi shu funksiyani o'zini chaqiraman. Demak, parent big degan funksiyani o'zini chaqiramanda, shu yerda demak mana bu string turibdi-ku. Men birni olib tashlayman. Ya'ni length minus 1 gacha substring qilib beraman. Ya'ni strni substring qilib olaman. Demak 0 dan hop strni uzunligi hop minus 1 gacha mana. Hop mana. Demak bu shunda parent bit degan funksiyaga mana bu ifodani beradi. Ya'ni 1 deb bermaydi-da, mana bu ifodani beradi. Xullas funksiya ichma-ich o'z-o'ziga murojaat qilgandan keyin hop qavs xy qavs yopilgani mana shu shartga tushib qoladi-da. Va o'sha mana buni o'zini fodan o'zini qaytarib beradi bizaga. Hop, yana bitta holati bor buni. Hop, endi xuddi shu shartni olamiz. Endi teskari bo'lsa, ya'ni oxirida qavs bo'lsa-da, boshida qavs bo'lmasa. Bu yerda teng emas. Teng emas bo'lsa. Hop, return qilamiz bunda. Hop, endi men bu yerda boshini x ni olib tashlashim kerak. Men 1 dan oxirgacha deyman-da. Ya'ni 1 da o'zini bersam oxirgacha 40 qo'yadi. Xo'p, demak, parent bit degan funksiyaga, xo'p, str nuqta substring deymanda 1 deb qo'yaman mana shu joyda. Bo'ldi. Ya'ni x ni olib tashlaydi, ya'ni birinchi indeksdan boshlab oxirgacha 40 qoladi degani bu. Xo'p, mana bu yerda yuqoridagida oxiriga teng bo'lmasa minus 1 ga teng bo'lmasa minus 2 gacha kelmaydimi? Str length minus 2 gacha. Qaysi mana bumi? Yo'q. Minus 1 kirmaydi deganda bu. Mana bu kirmaydi. Length minus 1, ya'ni oxiridagi bor-ku mana bu. 1 o'zi kirmaydi degani bu. Hop, aks holda endi qaranglar. Boshida ham qavs yo'q, oxirida ham qavs yo'q. Nima qilamiz? Boshdagi bittani, oxiridagi bittani nima qo'yamiz? Chop qo'yamiz shu yerda. Hop, parent bit degan funksiyaga, hop, strni substring qilib yuboramiz. 1 dan strni, demak, length-i, uzunligi hop minus 1 deb qo'yamiz mana. Va shunda to'xtaydi mana. Tamam. O'zi mana shu ifni berganimiz shartmikin? Qani bir qaysidir holatda shart emas ekan o'zi uzunligini tekshirib olishimiz. Mana. Hop, bu yerda ko'rdinglar, ya'ni umumiy logikani tushuntirib beradigan bo'lsam, bizga o'sha qavslargacha yurib ketishimiz kerak ekanda, ochilgan qavsning indeksi va yopilgan qavsning indeksi orasidagi berilgan stringni qavslar bilan birga olib olishimiz kerak. Mana bu. Buning uchun demak, uch xil holat bor-da bizga. Bu birinchi holat. Birinchi holat bo'lganda mana bu boshdan bitta, oxirdan bitta tashab-tashab yuborish urishimiz kerak. Qachonki qavslarimizni o'sha ochilgan qavs, yopilgan qavs joyigacha kelguncha. Bu yerda faqat boshda kelib qolsa-chi. Boshda kelib qolsa, demak, bu yerda mana boshdagi harfni nima qilishimiz kerak? O'chirib olishimiz kerak. Va shunda uje bu narsa qanoatlantirib qoladi. Oxirda ham keladigan holati bor-da. Oxirda kelib qolsa, birda o'chirib olishimiz kerak. Ya'ni keyin bizga mana bu foydani beradi. Hozir xuddi shunaqa bizga shart yozdik-da. Mancha bu savolni Azamat berganda. Aha, Azamat tushundingizmi? Qasos. Xo'p, davom etsak bo'ladimi? Mancha yetib keldi bu. Buncha juda ham qiyin misol emas lekin. Xo'p, yana qaysi? Qavm 8 ham ko'rilik bitta tepada turibdi. Chiqmadi deb shu baribir. Intelligentiyada buring o'zgaruvchi qilib ishladim, chiqdim-da, lekin buni funga anaqasiga tushmadi-da. Hop, teng 0 bo'lsa, nima dedik? Hop, return n ni o'zini qaytarib bersa, 0 ni o'zini qaytarib bersa, hop, else shart qo'yamiz endi. Hop, demak, bu yerda int a degan bitta o'zgaruvchi olchaman. Shu yerda n ni qoldirib olamiz 10 ga shu yerda. Bu degani oxiridagidan boshlaymiz, to'g'rimi? Xo'p, if shart beramiz. Agar o'sha i'miz 8 ga teng
bo'lsa, mana bu 8 ga teng bo'lsa va mana shu yerda sraz else ham yozib ketaman. Agar teng bo'lmasa, sraz xuddi shu funksiyani o'ziga count 8 ga funksiyani o'ziga n taqsim 10 ni bo'ladi. Ya'ni o'sha oxirida bitta sonni tashab, yana o'sha funksiyani o'ziga murojaat qiladi. Agar bu yerda 8 ga teng bo'lsa, endi biz nima qilishimiz kerak? Bitta o'zgaruvchi qo'shasizda, qo'shimcha qilib o'zgaruvchi ochaman. 10 ga bo'lamanda yana qoldi olaman 10 ga. Chunki mana bu joyda ko'rib turibsiz, 8 2 marta kelsa, demak counterimiz bor-ku. 2 marta qo'shishga. Yana qaranglar. Bu 1 bitta 8 mana shu joyga kelganda agar shartda aytayapti 8 yonma-yon kelsa 2 marta qo'shaveringlar deyapti. Ya'ni 2 marta qo'shganimizdan keyin bu 1 mana bu joyga kelganda 2 ta qo'shadi va mana buni o'zi ham bitta qo'shaveradi. Shunda counterimiz 4 bo'lib qoladi. Endi bu yerda biz mana buni tekshirib olishimiz kerak. Bitta oldingisi 8 ga tengmi tekshirib olishimiz kerakda. Ya'ni if oldin b'imiz 8 ga tengmi. Agar 8 ga teng bo'lsa, nima deymiz? Return deymiz. 2 plus 2 plus count 8 degan funksiyaga murojaat qilamiz. M taqsim 10 ni yuboramiz. Aks holda bo'lsa, demak bu yerda o'zidan oldingi sonimiz 8 ga teng emas ekan, shunda bitta qo'shib qo'yamiz xolos. 1 plus count 8 n taqsim 10 bo'ladi. Hop, qani ko'ramiz. Hop, Farhod, yetib keldimi? Mana joyiga sal tushunmadim. Int b barobar n ni 10 ga bo'lganda birinchi qismini oladi, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, qarang. 8 ni oladi. Hop, mana bu joyga tushundingiz, 8 ni oldik bu yerda. 8 oldik. 8 ga teng, 8 ga teng mana bu, to'g'rimi? Hop, mana bu joyda endi, hop, xuddi shu sonni 10 ga bo'lsak, 881 bo'ladi, to'g'rimi? Ha. 881 ni 10 ga qoldirsak, necha bo'ladi? Hop, 881 1 qoldiq chiqadi. 1 da, to'g'rimi? Xo'p, endi mana shu 1 sonni bor-ku, biz tekshiramiz-da. 1 8 ga tengmi? Ya'ni o'zidan oldingi sonni tekshiramiz-da, tushunyapsizmi? Ha. 1 8 ga tengmi? Teng bo'lmasa, shunchaki mana bu holat uchun, bizga ana ikkitalik holat uchun counter bittaga qo'shadi. Ya'ni 8 larning sonini bittaga oshiradi mana bu joyda. Agar mana bu 1 o'rnida 8 bo'lganda edi, bu 2 ni qo'shib qo'yardi-da. Ya'ni ketma-ket 8 yonma-yon kelib qolsa, yonma-yon 8 ga kelib qolsa, counter 2 tadan qo'shsin degan mana bu joyda shart aytilyapti-da mana. Hop, mana left counts double deyapti mana. Endi b bu yoqda bittalab yurishni ta'minlab beradi, to'g'rimi? Chap o'ng tarafdan chap tarafga bittalab yurishni ta'minlab beradi. 81 dan keyin 88 keladi, 8 qoldiq qoladi. Bittalab yurish emas, o'sha sonni o'zidan oldingi bitta sonni olish uchun-da. Mana 8 turibdi-ku. B o'zgaruvchimiz o'zidan oldingi bitta son 8 mi, 8 emasmi, shuni tekshirib berish uchun. Ha, tushundingizmi? Keyingi 8 qolganda 88 dan 10 qoldi qolsa 8 qoladi. Birinchi returning ichiga kiradi. Keyin 8 ketadi-ku mana bu holatda. O'zi mana 1 plus count 8 ga n n taqsim 10 bo'lsa, endi 881 ni yana shu funksiya uchun bo'ladi. 881 ni mana bu joyda 1 ni olamiz. 1. Shu joyda o'zi mana bu joyda 1 8 ga teng emasmi? Mana bu else ga tushadi. 881 ni mana shu joyda 10 ga bo'lsak 88 qoladi. 88 yana yuboradi-da, oxiri mana bu shartga kelib tushadi. Chunki 88 bo'lib qolgan paytda bu yerda 8 ni olamiz. O'zidan oldingi xonadagi sonni olish uchun B o'zgaruvchisini e'lon qilib qo'yamiz mana shu joyda. B ishlaydi mana shu joyda. B haqiqatan ham 8 bo'lib qoladi keyin bizada. Miyada kompilyatsiya qildingizmi? Tushunarli. Talab yuradi. Hop, yaxshi. Demak, keyingisi. Eng oxirgisini ko'ray, qanday ekan? Ester Disney. Ester kopiyasi bor ekan.
Az STA copy işte ne yaptı ki ama? Sub. Ha, demek ki burada şey, ketlerin sonu manşetöyde şu STA'nın içi de sub yani katını sonu entege teng bo'lsa shunda true qaytaradi deysan ekan, to'g'rimi? Zo'r gap. Zo'r misol shu. Xo'p, mayli, qarayalim. Ish shart beramiz, qarayalim. Bu yerda n qiymatini men 0 bo'lsa, 0 bo'lsa, shu yerda return true qaytarib bera olaman shu yerda. Hozir nima uchun bunaqa qilganimni tushuntirib beraman. Endi qarayalim. Else ga e'tibor beramiz. Xo'p, endi shu yerda men str bilan subni uzunligini aniqlab olaman shu yerda. Demak, int a deymanda STR'ni, length'ini alohida bitta o'zgaruvchi uchun o'zlashtirib qo'yaman. B deymanda, demak sapni uzunligini aniqlab olaman. Xo'p, yaxshi. Endi bizga hozir nima ish qilishimiz kerak bo'ladi? Shu yerda bizga xo'p, mana shu STR'dan sapni uzunligigacha nima qilib olishimiz kerak bo'ladi? String qirqib olishimiz kerak to'g'ri keladi. Chunki har uchtasini tekshirishimiz kerak, mana katni tekshirishimiz kerak. Bu yerda keyin buni, keyin mana buni, xullas xonama-xona bitta-bitta yurishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Bu yerda men yana bitta string o'zgaruvchi ochaman, s deyman. Xo'p, str ni substring qilib olaman shu yerda. Demak, 0 dan b gacha. B bu o'sha subning uzunligi bu. Chunki bu yerda masalan sa ikkalasini kat bilan solishtira olmaymanda, chunki kat bilan solishtirishim uchun mana bu 3 ta bo'lish kerak edi. Shuni uzunligigacha men 40 qilib olyapman. If deyman, s, demak nima? Tekshirishim equals of sub, ya'ni sub bilan bir xilmi? Bir xil bo'ldi mana bu. Bir xil bo'lsa nima deyman? Xo'p, return deyman. Faqat aytib beringlar, str copies degan mana funksiyaga murojaat qilishim kerak. Nima deb murojaat qilaman? Ester copies. Demak, bu yerda endi men cut borligini aniqladim. Boshida bor ekan. Endi menga mana bu qism kerak emasda. Ya'ni sub borligini aniqladim. Esterning ichida sub boshlanish holatda bor ekan. Buni chopishim kerakda, qolgan qismini tekshirishim kerakda endi men. Bu yerda, hop, esterni substring qilamiz shu yerda. Demak, hop, subni length bo'lsa B dan boshlab shunda hop sapni o'zini beramiz va demak n minus 1. Hop, bu yerda nima uchun men n minus 1 qoldim? Chunki bu yerda 2 berilgan-ku mana bu 2. Ya'ni bitta kat bizada chiqdi. Demak, bitta chiqqanligi uchun mana bu 2 ni men bittaga kamaytirib qo'ydim. N minus 1 qilib qo'ydim shu yerda. Hop, endi else holat uchun yozamiz. Else holatda de endi xuddi shu narsani o'zini yozamiz. Faqat bu yerda str substring bir deyman. Demak, bu yerda subni o'zi va mana bu n o'zi qoladi. Chunki masalan, hozir qaraylik, ikkinchi testga qaraymiz mana. Katni ichida cov bormi? Yo'q-a. Bo'ldi, mana shu yerda s tashlab yuborsin-da, keyingisini tekshirsin. ATS ni tekshirsin. ATS ni ichida cov bormi? Yo'q. Demak, a ni tashlab yuborsin. Xo'p. TSA on ichida bormi? Xo'p, yo'q, T ni tashlayman. Co ni ichida co bormi? Bormi? Demak, mana shu joyda mana bu shartga tushamiz. Xo'p, ko'ramiz. Xo'p, demak, bu yerda bizda xato bo'ldi, qayerdadir biz xato qildik shu yerda. Menimcha, mana bu joyda str substring b qilganimizda tochna ketdik. Xo'p, demak, mana shuni ham bir deb olsam. Qayerda qo'pol xato qildim men? Ha, bu yerda sal bitta injiqroq joyi ham bor edi. Xullas, ket bo'lgandan keyin, xo'p, bizda 3 ta sapni uzunligi bor. Ha, demak, mana bu b minus 1 qolsa shuni. Shunda 0, 1, 2 bo'lgandan keyin hop, demak, bu yerda sapni uzunligi 3 bo'ladi. Hop, shunda to'g'rimi ekan?
güzel. Hadi hata koyayım ben. 2 false çıkarıyor döndü. Ben bu yüzden hop, keleydi ben şu yüzden ben de kur değilim ama onunla mahumlik. Yani kep çıktı doğrusu. Sal miyam işte açışı yok mu yaptı doğrusu? O şurada. Ben ne bakla ben? Ben bu yüzden Allah'a da bütün pik geç açamandı. Hop, rekursiyon. Bir kopçilik. Java, Allah'a da Java file dışı yaptı. Bana des. O demek str copy s diye masalıydı bu. O demek main diye funksiyon. Maklaman da bana demek o şu fonksiyonu uzun taşıdım. Hop yaxşı demek str mən bu yerdə public mas static qoyalım. Str copies deyimizə də. Hop nə şurdə mana bu nə birinci testimizdə də doğru çıxıbdı, ikincisində xato çıxıbdı. Hop görəmiz mən şu yerdə. Ay, bu da yerdə yəni yıqmayımız ay özümüzə. Özü yazgandan özü nima bo'lib qoldi. Bilib qo'ydim. Yozganimni. Hop, qaranglar, demak, men shu joyda Fablondan taqozo kerakmi? Men shu joyda o'sha navbatcha olmabmanamda buni. Hop, if demak ani hop a kichkina bo'lsa b dan, ya'ni qaysidir vaziyatda str uzunligi kichkina bo'lib qoladi-da. Shunda return false deb qaytar berib qo'yishimiz kerak-da. Hop, aks holda mana bu ne tushish kerak? Uzunliklarni men nimaga e'lon qildim deyman. Uf. Mana uchta xato. Hop, ko'ramiz. 3ta xato. Hop, endi menimcha mana buni b minus 1 emas, shuni b ni o'zini qoldirib qo'ysam, menimcha to'g'ri bo'lsa kerak. Ye, unda ham xato chiqardi-ku bu. Chotta. Hop, qaranglar. Endi mana bu joyda 2ta i bor. Ha, yo'q, qaranglar, buni hammadan bir beramiz ekanlar. Chunki undan keyingi holatlardan tekshirib qo'ygan ekanda mana bu joyda. Mana masalan 2ta i bo'lgan paytda uji 1taga kamayib qolyapti-da mana bu. Keyingi holatni ham bular inobatga olgan ekanda, men uji 1ta tekshirgandan keyin, mana bu cat callda 1ta tekshirgandan keyin uji mana qolganini bilan ishlaydi deb xulosa qilgan ekanman. Aslida bunaqa emas ekan. O'zini testlarda sal boshqacharoq. Bu uchun mana bir marta ishlayapti. Ya'ni mana bu ikkalasi uchun va keyingi ikkalasi uchun ham bir marta ishlayapti. Shuning uchun bizda hozir xato chiqdi. Hozir sharh berdik-ku. STR uzunligi agar sal uzunligidan sal uzunlik STR uzunligidan katta bo'lsa, first aks holda pastga tushib ketdi-ku, lekin bu yerda STR uzunligidan uzun emas-ku sub uzunligi. Ha, yo'q, uzun emas. Qarang, biz nima ish qildik, Farhod? Bu yerda STR uzunligi haqiqatan ham katni uzunligidan kattada, to'g'rimi? Bu yerda 9 turibdi, bu yerda 3 ta turibdi-da. Birinchi holatda kelganda bu ifga tushmaydi, else ga tushadi. Xo'p, mana bu ichiga kirgandan keyin bu ifga tushmaydi. Bu narsa aniq. Birinchi marta funksiya ishlagan paytda. Kim ham else ga tushadimi? Else'da qarasak, mana shu str-ni qirqib olishimiz kerak-ki 0 dan b gacha, ya'ni sub uzunligigacha, ya'ni cut'ni qirqib oladi-da, bu to'g'rimi? Cut'ni qirqib olgandan keyin, qolding cut, ya'ni o'sha qirqib olgan so'zimiz subga tengmi? Ya'ni subimizda mana bu cut degan o'zgarish turdi. Teng bo'lsa, xuddi shu funksiyani o'ziga yana qayta murojaat qilyapmiz. Xo'p, str-ni substring 1 qilyapmiz. Ya'ni mana bu joyda qolgan so'zni berib yuboramiz-da, str copies degan funksiyaga qolgan stringni boshdagi harfini tashlab yuboramiz-da, qolgan qismini shu funksiyaga yana qaytadan yuboramiz va mana bu joyda o'sha sub degan so'zni o'zini beramiz va n minus 1 qilib beramiz. Nima uchun? Chunki mana bu n bor-ku, mana bu katlarni sonini bizaga beradi-da bu. Tushunyapsizmi? Hop, berdik. Keyingi safar mana buni tekshiradi. Hop, undan keyingi safar mana buni tekshiradi.
Hop, undan keyingi safar call cut ni tekshiradi. Ha, oxiridagi uzunligi. Ha, ha. Ta uzunligidan kichkina bo'lib qolishi mumkin-da unda, to'g'rimi? Oxiridagi cut ga kelganda n qiymati yana bitta kamayib qoladi-da, n 2 bo'ladi-yu. Aha. 0 bo'lib qoladi-da shu yerda. Ha, 0 bo'lib qoladi shunda. N qiymati 0 bo'lib qoladi avtomatik. O'zi n qiymatimizni kamaytirib ketyapmiz-ku. N qiymati 0 bo'lgandan keyin, mana oxirgida 0 bo'lgandan keyin funksiya eng oxirgi marta o'z-o'zini chaqirayotgan paytda n tekshira oladi. Eng 0 ga tengmi deydi. Teng bo'lib qolgan payt qarasa bu yerda true turibdi-da. Mana shu joyda o'zida bizga true natijasini bera oladi. Hop. Bolla yetib kelyaptimi? Bu misollar to'g'risi sal nima deydi bir miyadagi nimalarni ochadi-da, sal tasavvur qilish kerak bularni nima qilish uchun. Hop, davom etaman. Hop, endi qaysi misol yana? Hop, demak ester disk ishlaymizmi? Xo'p. Nima bo'ladi bu yerda? Demak, buni shartlari aytdimmi? Xo'p, string berilgan ekan. Bu yerda sub berilgan ekan. Demak, bizda o'sha subni nimasini topishimiz kerak? O'sha boshida va oxirida uchragan subni olib, o'sha o'rtada nechta harf bor ekanligini aniqlashimiz kerak ekan. Buning uchun nima qilamiz? Endi qaranglar. Demak, return slangs. Xo'p. Boshida men birinchi navbatda qiladigan ishim o'sha esterning uzunligini topa olaman. Range deyman. Demak, b deymanda, xo'p, subni uzunligini topa olaman. Yaxshi. Chap beraman dedim. Demak, a ning qiymati b ning qiymatidan kichik bo'lsa, return 0 qaytarib bergan deyman. To'g'rimi? Xo'p, else bo'lsa-chi? Else bo'lsa, endi mana shu joyda, demak, biz nima ish qilamiz? Xo'p. Boyagi qavsli misolga o'xshagan ekanda. A ning uzunligidan a ning uzunligini substring qilasiz. B'ni uzunligidan B'gacha. Xo'p, demak, bu yerda str ni substring qilib olamiz. Demak, 0 dan B'gacha, to'g'rimi? Shuna qilsam bo'ladi. Yaxshi. Xo'p. Kechirib ketamizmi endi? Teng bo'lib qolsa. Xo'p, mana juda men D degan o'zgaruvchi ochaman. Xo'p, demak bu yerda S A minus B deb qo'yaman men. A minus B degani o'sha oxirdagi 3 dan olyapmiz. A'ning uzunligidan B'ni uzunligi, ya'ni bu yerda 9 ta bo'lsa, 9 dan 3 ta bersak 6 bo'ladi. Demak, mana bu yerda 6, 7, 8 oxiridagi mana 3 ta stringni olyapmiz shu yerda. Yaxshi. Xo'p, if agar shunda, demak, s ni tekshiramiz, nimaga? Subga, to'g'rimi? Ya'ni subga tekshiramiz. Xo'p, va d ni tekshiramiz sub. Shu joyda nima bo'ladi? Demak, boshida ham cut bo'lsa, oxirida ham cut bo'lsa, demak shu so'zni uzunligini berib yuboramiz, to'g'rimi? Ya'ni 9 tani berib yuborishimiz kerak edi. Xo'p, return deymiz, o'sha s a ni bera olamiz. Xo'p, else deymiz. Else if. Faqat mana bu joyda endi keyingi holat uchun nima deymiz endi? Faqat bu yerda qarasanglar har xil holat bor ekanda bu yerda. Masalan, katdan keyin qanaqadir bitta harf qo'shilib qolsa-da, masalan, katdan keyin b qo'shilib qolsa. Bu yerda b ortiqchada biz uchun.
Taşab gitsin, 45 yaş. Yani bitti 45 yaş. 45 yaş gerek. O şimdi ne dediğimizde? Ben bunu olamam, ben bergen şartımını. O şimdi, şu başıdaki hakikaten sabki teyin bulsa da, lakin ahırdaki teyin bulmasa. Yani ahırdaki için taşıvarışım gerek. Ahırdaki bitti harfini taşıvarışım gerek. O bir durum kılaman. O esterini, ayo, funksiyonumuzun çakırışımıza gerek. Demek ester dist diyemize de. Demek esterini substring olaman. Demek 0'dan başlayıp a minus 1 geçe. Substring kılıp bergenimden keyin bir de sub'ın uzunum bir oraya şimdi. Ben yukarıdayım return a kılın yanı uşaktayım funksiyon kemiydi mi? Return a? Yukarıda. Sab, dönün sabı getireyim o kosa. Ya ya, bu bir de funksiyon ne var tohtaydı bu. Bir de ne var funksiyon tohtaydı, bana şu halette. Çünkü ucu başlayayım kat, ahırdayım kat kelim, bu funksiyon işlemesi iki. Çünkü ki, uşa STR uzunluğunu kaytar bir şey gereği de bu. Hı. Hı, hı şart olamızı da, eni başı da kek kosa. Başı da ki, hulas, ana kadar hoşum çekip olsa. Yani ben bu halatta bunu bulan, bunu taşıvarışım gerek yok. Yani başıda olası katkaça bu kanını bitti bitti yok atışım gerek bunu. O demek return diyeyim ben. Ester dist. O demek ester nokta substring. Demek birden başlayayım ben. Ve bu okurga çakırık oladı ve sub'da bir tane zaman. Hop, aks oldu. Demek return. O demek ester dist. Hop, ester nokta substring. Hop, demek birden a minus bir geçe. Yani baştan, ahırdan mahkubadı bu. Yani ahırki testimizde bunu. S'de 45 idi, X'de 45 idi. Bu S'de 45 idi ve bana bu X'de 45 idi. Şimdi bana bu iki las kalıttı. Şu kalıttı ki, kip kalıttı. Şu kalıttı ki, yandaki o şu 9'u uzunluğu kadar verildi bize. Hop, ha? Hop. Demek ikide vaziyette bize de hatalik çıktı. Şimdi bu hatalikte kuradigen bu sek. Yani bir de umman bulmasa. Kresler mi amca da umman bulmaya kalsa şurada. Ve amca da korpursuyla. Seter uzunluğe. Az bir de. Ya ozi mana bu yerda bitta shart qo'yib qo'ysak bo'lar ekan. Ya'ni containers umuman bo'lmasa kirmasin degan shart qo'yib qo'ysak bo'lar ekan. Chunki ikkalasida ham ko'ryapsizlar, Z yo'qda o'zi. STR ichida bunda ham yo'qda. Ya'ni shu ikkita xil holat uchun o'zi bizga qaytarib beradi. Ya'ni hamma if ni yuqorisida sizlar mana bunaqa shart berib qo'ysanglar bo'ladi. STR containers sapni ichida bo'lmasa, ya'ni mana bu yerda men bunday o'qib beraman. Bo'lmasa o'zi nima qaytarib berish kerak bu? Men 0 qaytarib bersam. Bu shu testdan ham o'tib ketib qoladi mana. Ne bo'lmasa umuman qolgan qismiga o'tish ham kerak emasda o'zi. Qolgan qismiga shart emas qolgan qismini tekshirishi. Shunchaki o'sha 0 dozini qaytarib bersam bo'ldi mana. Ya'ni mana bu vaziyat. Containers funksiyasi nima tekshiriladi ichida to'g'rimi kirib? Containers ichida bor yo'qligini tekshiradi. Ya'ni mana bu joyda qaranglar x y x ichida z bormi? Ya'ni boshidan, oxiridan, o'rtasidan farq yo'q. Containers ichidan tekshirib beradi. Bo'lsa, davom etsak bo'ladi, bo'lmasa kerak emas. Ya'ni bo'lmasa o'zi 0 ni qaytarib berib qutursin. Qolgan qismiga o'tmaydi ham o'zi. Xo'p. Jasur. Ale. Ale. Birinchi ifticha berib o'tsam bo'ladi-ku. Mana bunga ham berversa bo'ladi. Mana shunga ham bitta qilib yuborsak bo'ladi. O'sha STR ichida bo'lmasa degan. Endi aloqada ko'rinishda bir ajralib turish uchun yozib qo'ydim. Mana buni olib turib. Hop. Mana buni berib, mana buni yoki deb qo'ysanglar ham. Mana. Hop, yana qaysi? Bo'ldimi, tugadimi? Demak, shu yerda nima qilamiz bo'lsa, rekursiyani ham tugatamiz. Xo'p, demak, R6, R11 va R220 ni, hozir men R bilan o'taman u, keyin o'zingizlar mana shu 3 tasini to'ldirib qo'yasizlar. Hozir endi sizlar bilan, hop, R lar
mavzusunu başlayınız. Hop, array'lar. Nima degan array'lar? Hop, demek massif degani, demak bu yerda bir xil tipga mansub bo'lgan elementlar to'plami. Ya'ni bir xil tipga mansub degani, u int bo'lsin, string bo'lsin, ya'ni hamma tiplari o'sha o'zgaruvchilarimizdan hamma tiplari bir xil bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Demak, massivlarni biz qanday qilib e'lon qilamiz? Birinchi navbatda massivlar har doim, demak, mamlaq ko'rinishda, to'rburchak kaos ko'rinishida e'lon qilinadi. Tasavvur qilamiz, mana bu joyda menda hop A massiv bor, mana. Hop, A massivining elementlari, masalan, 45, 90, 23, 89. Ya ko'rtirsizlar, bu yerda hozir bizda A massiv bor. Ya'ni bu yerda biz bitta A to'plam deb olsak bo'ladi, ya'ni sonlarni majmui deb olsak bo'ladi. Bu o'zgaruvchining nomi to'g'ri, lekin mana shu bitta o'zgaruvchining o'zida bizda mana bu 4 ta son turibdi-da. Xotiradan mana bu joyda 4 ta yacheyka joy oladi degan. Ya'ni int xotiradan qancha joy egallaydi? Ya'ni bitta o'zgaruvchingiz qancha joy egallaydi? 2 baytmi? 2 baytmi? Yo'q. 16. Yo'q. Nahot ko'rdinglarmi? Xo'p, 4 bayt joy egallaydi int. Ha, to'g'ri. 4 bayt joy egallaydi. Demak, bu degan 4 mana. Tushunasizmi? Ya'ni har bittasi uchun hop, massiv 4 ta element bor mana. Hop, mana shu 4 ta element uchun alohida 4 ta xotiradan joy oladi va tipiga qarab turib, o'sha xotiradagi hajmini belgilab oladi. Bu yaxshi. Demak, endi e'tibor bering. Hop, massivni siz, demak, bunaqa ko'rinishda ham bersiz bo'ladi. Masalan, bu yerda hop, 34, 23 95, hop 12. Ko'rib tursiz, bu yerda massivni deb, bu yerda hozir bizda A massivimiz bor, B massivimiz bor. Hop, A massivimiz shunda hozir bizda 4 ta ichida ko'rib tursa elementi bor. B massivimiz bor, bunda ham 4 ta elementi bor. Faqat bu yerda ko'rib tursizlar, e'lon qilishda bizda farq bor. Hop, bu ikkalasining nima farqi bor deydigan bo'lsak, ikkalasining farqi yo'q. Faqat bu yerda mana bu holatda shu yerda bizda hop, o'chiriladi. Siz jamoa bizga har doim taklif qiladi, mana buni ko'rinishda yozishdi. Ya'ni siz ham iloji bo'lsa keyingi darsdan boshlab, ya'ni bunaqa emas, endi C++da ko'pchilik mana shunaqa ko'rinishda yozishga o'rganib qolgan. Aslida mana ko'rinishda yozish kerak. Hop, Java'da aynan mana shunday ko'rinishda, hop, demak yozishda, demak, masalan, e'lon qilishda xuddi shunaqa ko'rinishda e'lon qilasiz. Ya'ni o'zgaruvchini, o'sha tipni oldidan siz mana bu to'rburchak kaosni qo'yib ifodalab olasiz. Hop, yaxshi. Demak, bizda A massivi bor ekan. Hop, endi bitta-bitta osondan boshlaymiz. Hop, demak, cout ani length bor mana. Bu nimani beradi bizga? O'sha bu yerda massivdagi sonlarimizdan nechta? 4 ta bor-a? 4 ta. Mana shu 4 tani 4 degan qiymatni chiqarib beradi mana bizga. Yaxshi. Xo'p, endi qaraylik, massivda eng asosiy ikkita tushuncha bor-da. Xo'p, birinchi tushuncha bu element degan tushuncha bor. Ikkinchi tushuncha bu index degan tushuncha bor. Element degan nima degan? Element degani mana bu sizlar ko'rib turgan sonlar massivni elementlari bo'ladi. 45, 90, 23, 89 bu massivni elementlari. Mana shular. Hop, indeks nima degani? Desak, mana bu 45 massivni 0-chi indeksda turibdi. Ya'ni 0-chi o'rinda turibdi. Mana bu 90 A massivni 1-chi indeksda turibdi. 23 massivni 2-chi indeksda turibdi. 89 A massivlarini, demak, 3-chi indeksda turibdi. Tushunarli? Demak, ikkalasini juda ham farqiga borishingiz kerak, chunki masallar aynan mana shunaqa element yoki indeks bo'yicha tushadi. Xo'p, yaxshi. Endi qarang, bu yerda raise to string degan funksiyasi bor. Raise to string degan funksiya
gebze A massivni beradigan bo'lsak, o'sha A massiv ichidagi, A massiv ichidagi elementlarni sizlarga chiqarib beradi, chiroyli ko'rinishda chiqarib beradi. Ya'ni RS2String funksiyasini vazifasi massivni sizlarga chop etish, ko'rsatib berish asosiy funksiya funksionalligi shundan bo'ladi. Endi sizlarga mana bu strukturada edi, kaos belgisi, to'rtburchak kaos ichida elementlarni ro'yxatini sizlarga shakllantirib beradi. Bu shunchaki show qilish uchun, ya'ni cout qilish uchun har doim RS2String'dan foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni massivda nima elementlar borligini ko'rmoqchi bo'lsangiz, demak cout RS2String foydalanib ketasiz. Xo'p, endi bizga endi aytilishi mumkin o'sha massivni, massivni. Hozir bizda 0-chi indeksida 45 son turibdi. 45 sonini biz mana shuni 40 songa o'zgartiraylik. Qanday qilib o'zgartiramiz? Ya'ni xolos 45 sonni 0-chi o'rinda turgan sonni siz o'zgartirishingiz. Juda ham biz bilib o'tiramiz, hozir mana shu 45 ni indeksini va elementni qiymatini bilib turibmiz. 40 ga o'zgartirishimiz kerak shuni. Xo'p, buning uchun nima qilamiz? Demak, a ni 0-chisini ko'rib turibsiz, a massiv 0-chisini 40 ga o'zgartiramiz. Ko'rasiz? Ya'ni o'zgartirish mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni massivni bitta elementini o'zgartirish uchun uni indeksdan foydalanib turib, ya'ni 0-chi indeksdagi elementini 40 qilib qo'ygan deb quyidagicha ko'rinishda biz buyruq beramiz. Xo'p, endi mana shu joyda yana bir marta RS2String qilib A massivini chiqaradigan bo'lsak, endi bizda sal boshqacharoq strukturada chiqarib beramiz. Demak, birinchi holatda bizda massivda 45 edi. Keyingi holatda biz massivni 0-chi indeksdagi elementini o'zgartirdik va bizda keyingi holatdagi massivni ko'rinish quyidagicha ko'rinishda bo'ldi. Tushunarli bu. Xo'p, yaxshi, demak davom etaman. Keyingi holatda nima ish qilamiz? Hozir main 1 deyman, mana shu joyda. Xo'p, endi bizda RS2String. Sanjaraga savolim bor edi. Masalan, arrayda 0-chi xat yo'q bo'lib qolishi ham mumkinmi? Arrayda iloji yo'qmi? Qaranglar. Xo'p, qarang, Shahram. Arrayda 4 ta element bor-a bu. Mana shu xotiradan sizga 4 ta element uchun joy ajratib qo'yibdi. Masalan, siz hozir bu yerda arrayni, masalan, 0-chi indeksdagi elementdan o'chir deb buyruq bera olmaysiz. Chunki 4 ta joy ajratib qo'ydim, bo'ldi, bu 4 ta joyni siz o'zgartira olmaysiz. Tushunyapsizmi? Chunki shu 0-chi indeksdagi element siz o'zgartirishingiz mumkin, istalgan songa o'zgartirishingiz mumkin, lekin o'sha xotiradan 4 ta joy olib qo'ydim, bo'ldi, buni siz majburlasangiz ham o'zgartira olmaysiz. Massivni xullas mana 4 ta elementi bo'lsa, 3 ta elementli qilib qo'ya olmaysiz-da, tushunyapsizmi? Yana bitta, hashta 45 ni o'chirsangiz nimadan keyin virguldan keyin sonlar paydo bo'lib ketsa 45 ni o'chiringda hozir 45 ni o'chira olmaysiz. Yo'q, virgul tursin. Ha, mana bu nima? Xatolik degan ekan. Bo'ldi, tushunarlisiz. Yo'q, 45 ni o'zi o'chirdi. Xullas, bu yerda hozir 4 ta o'sha element bor. 4 ta element, demak, bizda saqlanib qoladi. Siz 4 elementni bittasini o'chirib, uni elementlarni massivdagi elementlar 3 taga tushirib qo'yasiz. Shunaqa qolaveradi. Xo'p, endi qanday tushunamiz? RS2String bizda o'sha massivni hamma elementlarini chiqarib beradi. Ya'ni bizga shunaqa shart qo'yilyapti, har bitta elementini chiqarib bergin deyilyapti bizga. Ya'ni 45 ni alohida-alohida, 45 ni 90 ni 23 ni 80 ni alohida-alohida chiqarishimiz kerak. Buning uchun bizga birinchi navbatda massivni uzunligini biz bilamiz. Ya'ni elementlar sonini topishda bildik. Ya'ni o'sha A nuqta length mana. Bildik buni. Xo'p, yaxshi. Biz endi bitta for deymiz. Xo'p, A ni uzunligigacha deymiz. Ya'ni o'sha massivni uzunligigacha. Ya'ni bu degani hozir bizda 0 dan 4 gacha yuradi degani bu. Tushunyapsizlar? Ya'ni sikl 4 marta aylanadi degani. Bu yerda endi aytib o'bering, A ni i-sini bersak, ya'ni massivni i-chi indeksini beradigan bo'lsak, qaranglar. Sikl birinchi marta kirganda A ni 0-chisini chiqarib beradi. Ya'ni 45.
Keyingi safar ana birinchisini chiqarib beradi 90. Keyingi safar ana ikkinchisini 23ni, ana uchinchisini chiqarib beradi 89 ni va mana shu joyda uje tugaydi sikl. Chunki i'ning qiymati bitta boshqanda to'g'ri bo'ladi, bu shartni qanoatlantirmaganligi uchun sikl tugaydi mana shu joyda. Va sizga har bitta qatorda mana bunaqa ko'rinishda massiv namoyon bo'ladi. Tushunarli. Yaxshi. Endi davom etamiz. Xo'p, endi qaraylik-da, biz hozir skanerda umuman ishlatmadik. Chunki deganda biz hozir massivni A massivga e'lon qildik-da, A massivga default o'zimizda qiymat berib qo'ydik hozir biz shunda. Ya'ni o'sha 45-90 elementlarni o'zimizga berib qo'ydik. Endi bizda aytayapti, masalan aytish mumkin, 5 ta elementi bor massiv, 10 ta elementi bor massiv, 100 ta elementi bor massiv deyish mumkin. Va bu degani 10 ta elementi bor massiv mavjud. Hop, 10 ta element berilgan deganda bu 10 ta element berilgan degan. Bu berilgan degani bizga qo'shimcha kirchimizga kerak degan. Ya'ni o'sha 10 ta elementni bizga kirchimizga kerak bo'lsa. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun birinchi navbatda biz o'sha 10 ta element bor bo'lgan massivni yaratib qo'yishimiz kerak. Buni qanday qilib yaratamiz? Biz shu paytgacha mana buni default holatda yaratib qo'ydik mana. Endi mana shu yerda hop 10 ta element bor massiv berilgan. Hop new int 10 deb qo'yamiz. Tushunyapsiz? Hozir bu yerda b massiv yaratildi va xotiradan 10 ta element uchun bu joyni ajratib qo'ydik. Ya'ni bu yerda hozir b massiv o'zida xolos 10 ta element bor shu. Qanaqa element bor desak, mana shu joyda bizga yana o'sha arrays hop to string degan funksiya kerak bo'ladi. Hop b ni chiqarib ko'ramiz. Hozir b ni chiqarib ko'radigan bo'lsak, b massivida sizlarga elementlarni chiqarib beradi. Mana. Nima ekan uni elementlar? 0 ekan, to'g'rimi? Mana, hamma ko'rinadi. 0 0. Demak, 10 ta element elementi bor va default int bo'lganligi uchun, butun son bo'lganligi uchun uni qiymati 0 bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Qiziq. Mana bu joyda bizda hop double bo'lsa-chi. Hop, demak bu yerda s new int. Hop, masalan 5 deb qo'yib qo'yaylik. Hop, bu yerda s chiqaramiz. Xo'p, buni default holatda s massivimizda 5 ta element mavjud va uni ko'rsatuvchi qiymatlari 0.0. Demak, bu yerda default holatda double massivimizda s o'zgaruvchi massivimizda default 0.0 qiymati. Yaxshi. Xo'p, boolean f new boolean 5 ta element bor. Va mana bu joyda f ta ham chiqadi. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Default holatda mana bu joyda 5 ta element ochdik, yaratdik f degan massivimizda. Uni default holatda qiymati nima bo'lishi mumkin? False bo'ladi. False bo'ladi. Ya'ni mana bu joyda false bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Char. Xo'p, mana bu joyda g char 5 ta dedim. Va mana bu joyda g ni chiqarib qo'ydim. Xo'p, demak, bu yerda ko'rib turibsizlar, g, ya'ni char ni chiqarganimda, endi mana bu joyda sizlar ham bir chiqarib ko'ringlar, chunki IntelliJ'ning bu versiyasiga bog'liq default holatda mana shu joyda char ni demak, holatda, ya'ni default holatda bu probel oladi, ya'ni bo'sh joy. Mana bu yerda hozir men shift chiziqcha qo'yaman. Demak, shuni siz probel deb olsangiz bo'ladi. Lekin masalan, mana bu joyda men space deb qo'ya qolay, ya'ni joy. Ya'ni buni charni biz 5 ta element bor deb e'lon qildik. Uni default holatdagi qiymati bo'sh joy hisoblanadi. Xo'p, endi string qoldi bizda. String massivimiz. Xo'p, hash new string. Buni ham 5 ga tenglaymiz. Va mana bu joyda endi hash ni chiqarib ko'ramiz. Va ishlatib ko'radigan bo'lsak, mana shu joyda
demak stringning default holatdagi maximizani qiymatlari null qiymat ekan. Demak, stringda null bo'ladi. Sababi bu yerda mana bu bizani string tipimizda bu objektiv tip. Masalan, bu yerda katta double qilib ko'ramiz. Katta double ham siz demak o'sha massiv yaratib ko'rsangiz bo'ladi 5 ta. Va mana bu joyda jan chiqarib ko'ramiz. Ko'ryapsiz-a? Bu ham nol bo'ldi. Ya'ni o'sha bizga bilgan non primitive tiplarimiz bor-ku, string katta harfda yoziladigan non primitive tiplarimizning hammasini default qiymatlari null bo'ladi. Katta boolean'da yozilgani, characterda yozilgani, yoki bo'lmasa o'sha integer hammasini default holat agar biz massiv ko'rinishda e'lon qiladigan bo'lsak, ular default qiymatlari null dan tashkil topgan bo'ladi. Null degani bu element mavjud, ya'ni qiymat mavjud emas degani. Bu demak, bizda mana shu yerda string ichidagi har bitta elementimizni string tipida bo'ladi, ya'ni alohida-alohida element bo'ladi va u class bo'lganligi uchun, ya'ni string class bo'lganligi uchun, double class bo'lganligi uchun ularni default holatdagi qiymati ham null bo'ladi. Tushunali? Endi biz hozir call tursa, yangi massiv yaratishni o'rganib oldik. Masalan, bizga hozir 10 ta deydimi, 100 ta deydimi, 200 ta deydimi, o'sha 200 ta elementi bor massivni bemalol yarata olamiz-da, to'g'rimi? 1000 ta desak yaratib ko'ramiz. Endi odatda. Endi bizda masallarlar quyidagicha ko'rinishda keladi. N ta elementi bor massiv bor deb keladi. Demak, bu yerda N ta elementi bor massiv degani bizda hop n ta elementni, ya'ni n o'zgaruvchimizni konsoldan kirita olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu degani int a new int n deganda, shundaylar. Ya'ni sizlar xolos n ga nima kiritsanglar, n ga nima kiritadigan bo'lsanglar, u 5 kiritasan, 100 kiritasan, massivni o'sha sizlar kiritgan n ga qarab turib yaratadi. Hozir masalan 100 kiritsanglar, 100 ta elementi bor massiv yaratadi. Min ta elementi bor masalan. Ya'ni ani demak elementlar sonini n qiymati belgilab beradi. Hop, cell mana race to string. Chiqarib ko'ramiz mana. Ya'ni bu joyda 10 deb kiritaman. Hammasi 0, chunki int 4 desam 4 dan 0. Ya'ni 4 ta elementi bor massiv yaratadi va default o'zining qiymati mavjud bo'ladi. Tushunali bu qismi. Xo'p, demak davom etsam bo'ladi shu joygacha. Xo'p, endi qaranglar. Demak, mana bu joyda bizda A massivimizni yaratib oldik. Endi A massivimizga qiymatlarni biz o'zimiz berishimiz kerak. To'g'ri, uni hozir intni har bitta tipni hozir biz default nima qiymatlarga ega bo'lishini bildik. Ya'ni mana shu joygacha A massivda hozir elementlarni 0 bo'lishini biz bilib oldik-da. Ya'ni qanaqa qiymatlardan tashkil topgan bilib oldik. Endi biz mana shu A massivga o'zimiz qiymat berishimiz kerak. Va buning uchun demak quyidagicha ko'rinishda beramiz. For i deymiz mana 0 dan endi mana shu joyga e'tibor beramiz. Mana shu joyda n desayla ham va mana bu joyda ani length desayla ham xato emas. Nima uchun? N chunki biz nima deb oldik buni? Elementlari sonida, ya'ni n ta elementi bor massiv deb kiritdik-da. N bizga o'sha elementlar sonini belgilab beradi bu n. Ani length massivni uzunligini belgilab beradi. Ya'ni massivda nechta element borligini bildiradi. Shuncha birga n kiritsangiz ham, ani length'ini bersangiz ham xato emas. Ikkalasi ham to'g'ri. Siz xohlasangiz n kiriting, xohlasangiz ani length'ini bering. Xo'p, yaxshi. Xo'p, endi mana bu joyda har bitta elementiga biz nima qilishimiz kerak? Konsolni kiritishimiz kerak. Xo'p, demak, ani int'si va mana bu joyda scanner nuqta next int deb qo'yamiz mana. Ya'ni bu degani biz konsoldan kiritgan butun sonimizni ani 0-chiga o'zlashtiradi. Yana sikl davom etadi. Yana son kiritadigan bo'lsak, ikkinchi sonimizni kiritadigan bo'lsak, ikkinchi sonidagi ani
birinchisiga o'zlashtirib qo'yadi. Xuddi shu shaklda xo'p, ani lengthi nechta bo'lsa, sikl ham xuddi shunaqa aylanadi-da. Har birta kiritgan qiymatimizni, demak, A massivga nima qilib boraveradi? Joylashtirib, qiymatini o'zlashtirib boraveradi. Xo'p, cout erase to string A. Xo'p, demak, mana bu joyda men 5 ta element bor, dedim mana. Xo'p, 5 ta element 67, 34, 56, 21. Mana 4 ta element bo'ldi va 98 mana. 5-chi elementimiz mana. Ko'rdingizmi? Yana hozir mana shu joyda biz 5 ta element bor massiv yaratdik, A massiv yaratdik va mana shu joygacha 5 ta elementimiz bor A massivimizdan default qiymati 0 edi. Hammasi, hamma elementlarimiz 0 turibdi. Xo'p, for ichida nima dedik? 0 dan 5 gacha aylanasan dedik shu yerda. Bu 5 gacha aylanadi. Demak 0 1 2 3 4. Xo'p, 0 qiymati uchun 67 ni, 1 qiymati uchun, ya'ni 1-chi indeksdagi elementiga 34 ni o'zlashtirdi. 2-chi indeksdagi elementiga 56 ni, 3-chi indeksdagi 21, 4-chi indeksdagi 98 ko'rinishda o'zlashtirdi va for dan chiqib ketdi. Va mana shu joyda A massivimizdan chiqarib ko'rganimizda endi shu yerda oldin default mana bu joygacha 0 edi. Mana shu joygacha hamma elementlar 0 edi. Mana bu joyda for orqali biz nima qildik? Element massiv elementlariga qiymatlarimizni o'zlashtirib oldik. Har birta kiritgan sonimizdan. Va ko'rib turganingizdek A massivimizdan elementlari quyidagicha ko'rinishda bo'ldi. Agar buni bizga res to string emas, alohida ko'rinishda chiqarmoqchi bo'lsak, ya'ni for ni o'zida chiqarmoqchi bo'lsak, for deymizmi? Demak, mana bu joyda ana lengthigacha, ya'ni alohida chiqarib berish uchun alohida for ochdim. Hop, cout deymizmi? Demak, e'tibor bering, mana shu joyda men chiroyli ko'rinishi uchun ana plus ints, plus mana shu joyda to'g'ri burchak kaus, tenglik deymanda, plus ana ints ni berib qo'yaman. Mana bu element yopamiz. Hop, endi kiritamiz. Demak, 5 ta elementimiz bor. Hop, 46, 97, 25, 19 va 40 bo'lsalar. Ko'rib turibsizmi? Mana bu anchagina o'zimizga sal to'g'rilab olganimiz uchun o'sha tushunarli va aniq chiqdi mana. Hop. A massivimiz ana 0-chi indeksda qoldi. 1-chi indeks 97. Xullas, har birta indeksda turgan elementimiz ham qiymatini chiqarib edik. Mana. Endi davom etaman. Hop, endi mana shu joyda hozir mana ko'rdinglar, bir so'z bilan aytganda, har safar qo'ldan kiritish, ya'ni massivni masalan 10 ta elementi bor massiv berilgan, bla bla degan qanaqadir shart ketdi shu. Mana shu joyda 10 ta elementni sizlar nima qilasiz? Har safar klaviaturangizdan 34, 78, 56 qayerda ekan, 90 qayerda ekan. Xullas, o'zingizlar bir tavakkal son kiritishingiz kerak shu yerda. Endi mana shu joyda bizda SQL'da bo'lsa, random degan tushunchamiz bor. O'sha mezn random bordi. Men hozir o'sha mezn randomdan foydalanmayman. Atak siz mezn randomdan foydalansangiz bo'ladi. Hozir random degan bitta alohida klass bor. Shundan foydalanaman. Va mana shu joyda demak, hop, scanner orqali faqat men n qiymatini kirita oldim. Ya'ni n qiymati degani bu o'sha massivda elementlar sonini kirita oldim. Hop, mana shu qismda men bitta o'sha random klassini chaqirib olaman. Random. Hop, random, new random. Va mana shu joyda ana int'ga hop random next int mana bu joyda bound berilgan. Hop, endi 100 gacha deb ko'raman. Bu degani 0 dan 100 gacha bo'lgan sonlarni o'zi random qilib menga olib beradi. Ya'ni ikki xonali sonlarni, bir xonali va ikki xonali sonlarni o'zi tavakkal qilib olib beradi menga. Hop, erase to string. Hop, demak mana bu joyda kiritamiz shu yerda. Hop, 10 kiritsam,
ko'rdinglar, men bu narsani men yozmadim-da, o'zi menga nima qilib beradi? Randomize qilib beradi. Ya'ni o'zi generatsiya qilib beradi o'sha sonlarni. Xo'la, 100 ta kiritsam bo'ladi hozir men. 100 ta elementi bor, massiv yaratib berdi menga. Xullas, bu yerda random sizlarga o'sha har safar kiritishlarni nima qilib beradi? Ta'minlab beradi. Randomda manfiy sonlarni kiritsa bo'lmaydi. Manfiy sonlarni ham kiritsa bo'ladi. O'sha manfiy ni ham siz kerak o'sha o'sha manfiy elementini random qilib bersangiz bo'ladi. Mana shu joyda. Manfiy qilib berish uchun men bu randomni qanday qilib foydalanishni men to'g'risi bir qarab ko'rishim kerak. Mana bu yerda o'sha randomni o'zi orqali ham manfiyni o'sha bitta qanaqadir o'zgaruvchi bilan hal qilib ketsa bo'ladi. Muammo emas. Xo'p, endi qaranglar. Shu yerda bizda race nuqta sort degan funksiyamiz bor. Bu sort degani bu tartiblash degani. Ya'ni sortirovka degani. Hop, sizlar mana shu A massivlarni elementini nima qilib beradi? Sort qilib beradi. Ya'ni o'suvchi qilib beradi. Masalan, chaklash yubotibdi massivda, o'sha massivni sizlarga o'suvchan tartibda qilib beradi. Hop, cout. Hop, erase. Hop, to'string adam qilamiz, mana ko'rishingiz mumkin. Hop, 5 ta son kiritaman. 5 ta element bor massiv. A, o'sha mana bu dan oldin ham erase sort qilaylik. Ayo, toString demoqchi edim, uzr. ToString deb qo'yaylik. Mana sort qilishdan oldin va sort qilishdan keyinda bu yerda. Xo'p, mana 5 ta element bor massiv. Xo'p, mana. Bunisi sort qilinmagan, ya'ni tartiblanmagan, mana 73, 47, 62, 69, 19. Mana bunisi sort ishladi shu yerda. Mana bu array sort funksiyasi bu o'sha arraysni, ya'ni tayyor funksiyada o'zi, ya'ni arrays klassining ichidagi tayyor funksiya shuni hisobiga bu nima qilib beradi? Mana shu 19 sonni oladi, oxirida turibdi, o'sha 19 sonni oladi, massivni 0-chi indeksiga bu o'zlashtirib beradi bu. Mana shu yerda. Hop. 47 elementlar o'zligicha qolib turibdi mana. Hop, 62 ham o'zligicha, 69 ham o'zligicha, 73 shuni oladi-da. Oxirga qo'yib qo'yadi. Ya'ni bu yerda xo'p, elementlarni o'zi, demak, indekslarga o'zi avtomatik joylashtirib beradi. Xo'p, arraysdagi mana bu sort funksiyamizni o'sha demak, sort algoritmlar ichidagi quick sort, eng tez ishlaydigan quick sort algoritmi bilan ishlaydi. Xo'p, quick sort haqida o'zingizlar ozgina izlanib ko'rasizlar. Bu bo'yicha men alohida mavzu bor. O'sha mavzuda yana bir marta tushuntirib beraman hali. Xo'p, davom etamiz yana. Endi tasavvur qilamiz. Bizda quyidagicha ko'rinadi shartda. Xo'p, 10 ta elementi bor massiv berilgan. O'sha massivdan massiv ichida eng katta elementini toping. Eng kichik elementini toping desa. Xo'p, endi buni nima qilamiz? Bizda eng katta elementini topishimiz uchun massivni eng birinchi navbatda max degan bitta o'zgaruvchi ochaman, kattasini topish uchun va shu yerda ana 0-chisini o'zlashtirib qo'yaman. 1000 degan o'zgaruvchi ochamanda, demak ani 0-chisini o'zlashtirib qo'yaman. Ya'ni bu yerda nima qilyapman? O'sha massivni 0-chi indeksda turgan elementini men max va 1000 degan o'zgaruvchi oldim. Xo'p, endi mana shu joyda for i deyman. Xo'p, ani lengthgacha xo'p, i shart beraman. Xo'p, shu yerda qaranglar. I 0 dan boshlamaymanda, 1 dan boshlaymanda. O'sha chunki 0-chi indeksda turgan elementlarni men max va 1000 degan o'zgaruvchiga o'zlashtirib oldim-da. 0 ni ko'rish shart emas-da bu. 1 dan boshlaysiz. Nima deyman? Max dan katta bo'lsa, ani inch elementlar. Katta bo'lsa, demak, bu yerda i'ning qiymatini osinda maxga o'zlashtirib qo'ysin. Yana bitta shart beraman. 1000 dan kichkina elementlar bo'lsa massivda, xo'p, a i'ni
Mini o'zlashtirib bersanlar. Va for dan chiqqanimizdan keyin max va min degan elementlarni chiqarib bersak, bizga o'sha massivning eng katta va eng kichik elementlarini qiymatini chiqarib beradi mana. Xo'p, mana bu joyda bizga 10 ta, demak mana bu holatda kerakli kiritib bo'lganimizdan keyin bitta arrays.toString qo'yaylik, chunki nima elementlar borligini ham ko'rishimiz kerak-ku, random qilib bergandan keyin. Xo'p, 10 ta deymiz mana. Xo'p, 10 ta element o'zi random qilib berdi. Xo'p, eng katta scroll turimiz mana 88 dedi va eng kichkina element 10. Endi bizda o'sha massivni eng katta va eng kichik elementini topib beryapmiz. Xo'p, yaxshi. Davom etaman. Hop, demak mana shu joyda bizda tasavvur qilamiz mana n element bor massiv berilgan. Biz massivlarimizni random qilib kiritamiz. Hop, shu yerda massiv elementlarini biz oddiy, demak for ich for da chiqarishni ko'rdik. Ya'ni ani length dedikda, cout bu yerda ani int desak, o'sha massivni elementlarni bizga chiqarib beradi. Endi mana shu joyda hop, cout deymanda, mana buni ajratib qo'yik. Mana shu forni sal boshqacharoq strukturasi ham bor. Buni oldingi darsada men sizlarga sal kengroq tushuntirib beraman deganim. For ich degani bor. Ya'ni for ich degan strukturasi bor. Bu qanaqa ko'rinishda ifodalanadi bu? Hop, bu yerda for deymiz. Mana mana bu joyda qaranglar, for bor. Mana for desangiz bunaqa ko'rinishda yozib beradi. For i desangiz mana bunaqa ko'rinishda o'z strukturasini yozib beradi. For ich degani bor-da mana. Mana bunaqa ko'rinishda strukturani tuzib beradi. Hop, bu yerda ko'rdingizlar strukturani tuzib berdi mana. Hop, hozircha men bundan foydalanmayman-da, mana o'zim rushni yozaman. Hop, qaranglar. Massiv elementlarni chiqarib berishim kerak bu. Massivning tipi int-da. Shuncha mana bu joyga int, demak, element deb qo'yaman. Bitta o'zgaruvchi e'lon qilaman va bu yerga a'ni o'zlashtirib qo'yaman. Va mana bu joyga cell deyman, element chiqardi. Bu nima degani bu? Ya'ni o'sha a massivni ichidagi har bitta elementni mana bu yerda har bitta keladigan elementni element degan o'zgaruvchi ochganmiz-ku. Keling, mana shuni item deb qo'ya qolay. A massiv ichidagi har bitta elementni keladigan elementni item degan o'zgaruvchi o'zlashtiradi, item degan o'zgaruvchini chiqarib beradi. Xullas, bu mana bu for bilan bu forni farqi, bunda index degan tushuncha bor, ammo bunda index degan tushuncha yo'q. Ya'ni bu yerda i yo'q-da. Kings, ya'ni mana bu for ich struktura mana bu. Bu oddiy o'sha for i, biz ana o'sha doim ishlatadigan for strukturamiz. Mana bu for ich struktura. Tushunarli? Bu yerda mana ko'rib turibsizlar, int har bitta keladigan elementimizni o'sha item deb o'zgaruvchi o'zlashtirib oladi-da, o'sha item deb o'zgaruvchi bizga chiqarib beradi. Mana. Orada mana bu joyda 5 ta element kiritaman. 5 ta element mana 1, 18, 36, 18, 15, 55. Xuddi shunaqa ko'rinishda mana for i ham xuddi shu narsani chiqarib beryapti. For i ham xuddi shu narsani chiqarib beryapti. Kelasi ham demak bizga bir xil ma'lumotlarni chiqarib beryapti. Endi bularni farqi for da, oddiy for da indeks bo'yicha ishlaymiz, ya'ni bu yerda masalan aytishim mumkin, masala shartida demak 10 ta element bor massivlarga, xo'p indekslar juftlarini chiqar. Massiv elementlar ichidan indekslar juftlarini chiqarsa, endi biz mana bundan foydalanishga majburmiz. Chunki indekslarning juftlarini chiqarishimiz uchun bizga mana bu i kerak-da. Lekin o'sha indekslarning juftlarini chiqar degan shart mana bu to'g'ri kelmaydi. Bizda aytishim mumkin, demak 10 ta element bor massiv berilgan, elementlarini juftlarini chiqardi. Elementlarni juftlarini chiqardi. Bu forda bizga yetib ketsak bo'ladi. Chunki har bitta elementini biz itemni o'zlashtirib olamiz. Shu itemga biz shart berib, tekshirib, demak chiqarsak bo'ladi shu joyda. Xo'p, yaxshi. Demak, massivlar bo'yicha boshlang'ich tushunchalarni berib o'tdim sizlarga.
Obdan yerda example berilgan ekan. Hop, bularning hammasini deyarli aytib o'tib ketdim. Hop, endi qaraylar. Jonajon va o'sha sevimli saytimiz CodingBud saytini ochamiz va mana shu CodingBudda demak ko'rib turibsizlar, sizlarda R1. Hop, mana ekan. R1 demak e'tibor bering, R1 da nima degan? Basic array problems no loops. Ya'ni bu yerda hech qanaqa sikldan foydalanmaysiz R1dan. Ya'ni for, while, do while hech qanaqa sikl yo'q, ya'ni R1 da misollarda. Bu yerda R2 ham bor. Medium array problems, ya'ni bitta sikldan foydalanish kerak ekan R2 da. Bitta sikl. Ya'ni ichma-ich sikl desanglar o'zingiz ichma-ich ham ko'rganmiz-ku sikllarni. Bitta sikldan foydalanish kerak R2 da. Bo'lsa, ikkinchi siklni ochyapsizmi? Demak, siz biling, R2 da xato qilyapsiz. Hop, R3 bor. R3 2 va undan ko'proq bo'lgan sikl uchun moslashtiriladi. Demak, sizlarga bugungi uyga vazifa R1, R2 va R3 bo'ladi. Demak, hozir o'sha har birtasi example ko'ramiz. Demak, R1 Ara-arasından bir iki tane üçten misal işleyimiz edi. Ki dersimizde ek olan kuysayken bu olan. R1'da kıramız. Bunca R1'dan demek o son günü bası butasıyla bu misallar ünçelik kıyınımız. Okuyumuzu. Ne diyordu? Bas, üçtü köreyle gildi bası üçtü. Kaysa üçtü? Şu make b'ni. Bana bunu mu? Ya bu iyi masal değil mi? Xo'p, hozir buni ham ko'raylik, o'sha birinchisini tushuntirib beray, chunki birinchisi sal boshlab olish sal muhimroq. Hozir o'sha make b'ni ham ko'rsatib beradi. Xo'p, demak, massiv berilgan ekan. O'sha butun sonlardan tashkil topgan massiv berilgan. Endi bizda aytayapti shu yerda. Massivni birinchi va yo birinchi yoki oxirgi elementi 6 ga teng bo'lsa, true qaytarib bersin, deyapti. Ya'ni birinchi va oxirgi element massivda 6 ga teng bo'lsa true qaytarib bersin. Aks holda false. Ya'ni bu yerda ko'rib tursa 13 bilan 3 ikkalasi ham, demak 6 ga teng emas. Shuning uchun false qaytarib beryapti. Endi bizga aytayapti, the array will be length 1. Ya'ni 1 va undan ko'proq, ya'ni massivning uzunligi 1 dan katta degan, ya'ni uzunligi birdan ketdi. Endi bu yerda qanaqadir shart bermasligingiz uchun, shart bilan tekshirishingizga hojat yo'qligi uchun bu narsani aytdim. Endi biz nima deymiz bu? Sizlarga mana shunday mana return qo'ya olaman. Bu yerda massiv berilgan mana nums. Mana nums degan massiv berilganmiz. Biz mana bu yerda A B qilib e'lon qildik-ku, xuddi shunaqa, o'sha o'zgar uchun ixtiyoriy nom ostida e'lon qilsak bo'ladi. Xo'p, massivni xo'p, birinchi elementi qanday ifodalaymiz? Massivni birinchi elementini nums null deb ifodalaymiz, to'g'rimi? Mana. Birinchi elementi teng bo'lsa 6 ga. Yoki massivni oxirgi elementini olishim kerak edi men. Nima deyman bunda? Nums oxirgi elementini olish uchun nums length minus 1. Nums nuqta length minus 1. Tengmi 6 ga deymiz mana. Endi mana bu joyda qaranglar, massivni mana bu length bor-ku, length-da qavs yo'q. String-ni length-da qavsi bor. Adashib ketmanglar, ya'ni mana bu joyda mana bunaqa qavs qo'yib, xato berib, o'zingizlarni boshlagan devor ko'rib, asab bo'lmanglar. Shuning uchun esingizdan chiqmasin deb aytib qo'yibman. Mana, bo'ldi, tugadi. Mana go'ni bosib ko'ramiz. Nuqta berib topishdi. Mana. Ko'rdinglar? Unaqa qiyin bo'lmagan. Misol. Bu yerda hozir nima shartladik? Hop, 0-chi indeksdagi element 6 ga teng bo'lsa yoki oxirgi elementi 6 ga teng bo'lsa true qaytarib bersin. Ya'ni bu yerda yo bu shart yo bu shart to'g'ri bo'lsa true qaytarib beradi, aks holda false qaytarib beradi. Bo'ldi. Tugadi masalan. Hop, make b bu juda ham oddiy misol edi. Hop, array berilgan, uzunligi 3 ekan. Shu arrayni har bitta elementi demak p ning qiymati bor 3.4. O'shani qanoatlantiradimi yoki yo'qmi shuni topish kerak ekan. Bu yerda juda oddiy edi. Hop. Bu yerda ko'rib tursa hech qanaqa nima bermayapti. Shuning uchun bizga bitta massiv qaytarib berishimiz kerak ekan. Bunga massiv qaytarib berishimiz uchun mana bunaqa ko'rinishdaman.
A degan massiv ochaman. Qoldi bu yerda 3, 1, 4 qilib yoza olaman-da, mana shu A ni berib qo'yaman. Bo'ldi. Tushunarli, ha? Endi qaranglar, sizlar mana shu yerda bitta narsani tushuntirib ketay. 9 deymiz. O default holatdagi arrayni biz e'lon qilishni ko'rdik, ha? Ya'ni qanaqa? Masalan, 3-chi nima bo'ldi? Ha? 3-chi misol nima bo'ldi? Bo'l tugadi shu. Ya'ni 3.14 da xolos har birta sonni o'sha massivga joylashtirish kerak, shuni qaytarib berish kerak, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ja, unaqa nima emas. Xo'p, endi qaraylik. Bizda default holatdagi arrayni e'lon qilish uchun 3.1, 4 qildik-a mana. Ya'ni A massivimiz bor, demak uzunligi 3 ta va elementlar bor mana. 3 1 4. Endi shuni sal boshqacharoq ko'rinishda e'lon qilsak bo'ladi. Int masalan B deb turib, new int deb turib, mana shu joyda 3.1, 4 mamlih ko'rinishda ham bersak bo'ladi. Ya'ni bizda hozir B massiv yaratildi, new qilib yaratildi. Demak, buni elementlari 3 1 4 ekan. Bu yerda kursorda sonni berish shart emas, ya'ni nechta element borligini berish shart emas. Ya'ni men bu yerda 10 deb yozmaysizlar. Agar 10 deb yozsanglar xato beradi, mana bu. Xo'p, mana bu ifoda bilan mana bu ifoda deyarli bir xil. Faqat yozilishda farqi bor xolos. Ya'ni A massivida o'sha 3 1 4 element mavjud, B massivida ham 3 1 4 element mavjud. Tushunarli? Xo'p, yaxshi. Demak, davom etamiz. Make last. Xo'p, bunda nima deyapti? Ayo, buni o'zingizlar ishlaysizlar, bu juda oddiy va masalan, ozgina o'ylashingizga to'g'ri keladigan masala. Xo'p, endi qaranglar, bu yerda int massiv berilgan ekan, nima deyapti bizadan? Hop. Demak, mana bu joyda 2 2 marta, 3 2 marta kelsa massivda, demak, true qaytarib bersa ekan. Aks holda bo'lsa, ya'ni mana bu joyda 2 lar soni 2 ta, 3 lar soni 2 ta bo'lib qoladigan bo'lsa, true qaytaramiz. Endi bizda aytayapti, the array will be length 0 1 or 2, ya'ni arrayning uzunligi 0, 1 yoki 2 bo'lishi mumkin ekan. Tushunarli? Xo'p, yaxshi. Endi mana bu yerda nima deymiz? Xo'p. If shart deb berib tekshiramiz namsni. Range. Xo'p. 0 bo'lsa, mana bu yerda aytayapti-da bizga 0 1 2 mana shunga qarab shart qo'yaman. Nams o'zining 0 bo'lsa, nima qaytarib beradi? Xo'p, avtomatik false qaytarib bersin, bo'ldi. Va mana shu joyda yana bitta shart beramiz, 1 bo'lib qolsa, ya'ni massivni uzunligi keyin mana shu yerda mamlah qo'yaylik. Shu yerda kichik 2 dan deylik. 2 dan kichik bo'lsa false qaytarib bersin. Chunki mana bu joyda 2 ni 2 marta yoki bo'lmasa 3 ni 2 marta borligini sanash uchun massiv uzunligi 2 bo'lishi kerak, xolos. Hop, else deymiz. Xo'p. Return sraz return qo'yaman. Xo'p, demak, namsni 0-inchisi teng bo'lsa 2 ga. Va namsni 1-inchisi teng bo'lsa 2 ga. Xo'p, ikkalasi ham 2 ga teng bo'lsa, shu yerda foda nima qaytarib beradi? True qaytarib beradi, to'g'rimi? Endi mana bu yerda yoki qo'yamanda namsni 0-inchisi teng bo'lsa 3 ga va namsni 1-inchisi teng bo'lsa 3 ga bo'lsa. Men mana bu joyda bizani mana bu mantiqiy ko'paytirish va mana bu yoki bu or, ya'ni birinchi bu shartni va mana bu shartni asosiy deb ko'radi. Xo'p, bu true bo'lsa, demak bizga return true qaytarib beradi. Yoki de mana bu true bo'lsa, umumiy ifodadan bizga true degan natija qaytaradi. Ko'rdingmi? Bu yerda hech qanaqa for ishlatish kerak emas bu yerda. Xo'p. Oddiyroq o'ylash kerak ekan hozir.
Xullas, R birda xullas sal oddiyroq o'ylaysizlar-da. Chunki R1 nisbatan osonroq. Shuning uchun hozir shu misoldan keyin o'sha R2 ga o'taman. R2 lekin anchagina terlatadi. Xo'p, bizga ikkita massiv berilgan ekan, aytayapti, o'sha ikkita massivni biz birlashtirishimiz kerak ekan, faqat shartida aytayapti. Bu yerda mana A massiv bor, A massivida 4 5 element bor. B massiv bor, bunda 1 2 3 element bor. Xullas, mana shu ikkita massivda massivni qo'shgan holatda, ya'ni xullas birlashtirsak, shunda 4 5 1 2 3 elementlar bor da, sonlar bor. O'sha boshdagi ikkitasini olishimiz kerak. Boshdagi ikkita elementni olib, alohida massivga o'zlashtirishimiz kerak-da va funksiya bizga massiv qaytarib berish kerak. Ko'rasizmi, bu yerda int massiv qaytarib beryapti. Biz oldin ko'rganmiz, o'sha butun son qaytarib ko'rganmiz, boolean, double. Endi funksiya, mana make 2 degan funksiyamizni massiv qaytaryapti endi bizga. Xo'p, endi buning uchun biz quyidagicha ko'rinish shart beramiz. Endi, xo'p, qarayli, 4 5 bo'lyapti-da, mana shu boshdagi 4 5 dan olyapti. Bunda 4 1 2 3. Bunda bitta element olyapti-da, bunda 1 dan olyapti. Va alohida massiv qilib qaytarib beradi. Xo'p, bunda element yo'q. Shuning uchun 1 2 ni olib berdi. Xo'p, biz birinchi navbatda o'sha A bilan B nimasini olamiz, uzunligini aniqlab olamiz shunda. Xo'p. Mana shu qavsdan qutulganimizga rost bo'lsin. Xo'p, length. Mana. Xo'p, ish shart beraman shunda. Xo'p, endi nima deb shart beraman? Demak, A1 kattami 1 dan. Va B1 kattami 1 dan. Men shuni sразу man massiv qaytarib beraman. Xo'p, new int. Demak, mana bu joyda A ni 0-inchisi, xo'p, A ni 1-inchisi. Xo'p, else if shart beraman. Endi mana shu joyda A ni 1-inchisi 2 dan kichkina bo'lib qolsa-chi? 1 bo'lib qolsa yoki bo'lmasa, xo'p, mana shu joyda yana bitta holatini hisobga olish kerak ekan. Ha, mana shuni alohida shart berib ko'ramizmi degan bunga. Xo'p, 1 bo'lib qolsa va mana shu joyda B1imiz katta bo'lsa 1 dan. Biz unchalik ko'p nimasi ham yo'q. Xo'p, new int deyman. Xo'p, demak A ni 0-inchisi, xo'p, B ni 0-inchisi. Xo'p, endi mana shu joyda A ni qiymati pusta bo'lib qolsa-chi, mana bu bo'sh ketib qolsa. Xo'p, A1imiz qiymati 0 bo'lib qolsa. Va mana bu joyda B1ni qiymati 1 dan katta bo'lishi kerak. Shu shartga qo'yib tekshiramiz. Xo'p, new int. Xo'p, demak, B ni 0-inchisi. Bu shu qavslar. B ni 0-inchisi va B ni 1-inchisi. Xo'p, else bo'ladigan bo'lsa-chi? Else bo'ladigan bo'lsa, xo'p, new int shunchaki pustoy massiv qaytarib berdi, ko'rsinchi, nima bo'lar ekan. Xo'p, mana ko'rdinglar, o'sha xato kelib chiqdi. Ya'ni ikkinchi massivni bo'sh holatiga mana tekshirib ko'rishimiz kerak ekan. Bo'sh yoki bitta elementi borligi ham tekshirib ko'rish kerak ekan mana bu joyda. Xo'p, demak, yana davom ettiramiz hali. Demak, else if demak bu joyda xo'p, A1imiz birdan katta bo'lsa va o'sha B1imiz teng bo'lib qolsa, demak 0 ga-da. Shunda bizada nima qaytarib beradi? Xo'p, A ni 0-inchisi. Xo'p, A ni 1-inchisini qaytarib beradi. Endi bu uyda ko'rasizlar yana bir o'zingizlar, menda hozir shart to'g'risi sal ko'payib ketib qoldi. Demak, keyingi holatda bizada 3 1 bo'lgandan keyin, xo'p, A1 teng bo'lsa 1 ga va A2 B1 teng bo'lsa 1 ga bo'lsa, shunda return new int sal buni osonroq variant ham bo'lishi kerak o'zi. No, mana bu yerda B0 berib qo'yamiz. Xo'p, else bo'ladigan bo'lsa, return new int
Xo'p, men. Bo'ldi. O'tdagi faqat sal iflan soni ko'payib ketib qoldi. Buni sal o'zingizlar bir nima holatini ham ko'rasizlar. Nima deydi? Qisqaroq holatini ham ko'rib qo'yasizlar shu joyda. Muhim natija chiqdi. Xo'p, bo'ldi. R1 shunaqa ko'rinishda mana bunaqa oddiy misollar bilan ishlanadi. Qolgan mana bu joyda ko'rib tursizlar, bir 20 tadan ortiq misollar bor. Mana shu misollarni o'zingizlar to'liq yechib qo'yasizlar uyda. Xo'p, endi R2 ga o'tamiz. Kimga o'tamiz va mana ko'rib tursizlar, bu yerda ham bir 30 tacha misol bor. Xo'p, bu yerda nima deyapti demak? Bizda R berilgan ekan shu yerda. Biz nimani topishimiz kerak ekan? Demak, mod operator. Shu yerda adashmasam biza juft sonlarni son topishimiz kerak ekan. Shunaqa, demak 5, aha, o'tishar ekan. Hop, buncha nima ish qilamiz? Juft sonlarni son topish uchun demak k'ni 0 deb olaman. Bitta o'zgaruvch ochaman. For i deyman. O'z yozib bermayman endi buni. Hop, 0 namsni lengthigacha deb olamiz. Length. Hop, i plus plus va mana shu joyda i sharp bilan tekshiraman. Namsni ichidagi har bitta elementini demak qoldirib olamiz 2 ga. Juft bo'lsa, juft bo'lsa k'ni bittaga oshiramiz. Va hop return k'ni qaytarib qo'yamiz bo'ldi. Chunki funksiya bizga o'sha nimalarning sonini topishni aytgan. Demak, o'sha juft sonlarning sonini topish kerakligini aytgan. Ko'rib tursizlar, mana boshlanish yomon emas. Endi sal yuramiz, sal o'sha o'rtaroqqa kelaylik. Hop. Va mana ko'rib tursizlar, bu yerda 2, hop R berilgan ekan, 2 dan keyin 2 yoki 4 dan keyin 4 keladigan bo'lsa, demak, 2 qaytarib berasiz. Ya'ni bu yerda faqat mana bunaqa shart bor. 4 ham 2 ham kelib qolsa, false qaytarib berasiz. Nima qilamiz? 2 dan keyin 2 va 4 dan keyin 4 ni topishimiz kerak ekan shunda. Mana shu yerda bitta for ochamiz shu yerda. Int i teng 0 desamda i ning kichik nams nuqta length minus 1 desam shu. Hop i plus plus deymiz. Hop demak mana shu joyda boolean a teng demak false deymiz. Va mana bu joyda b teng false deb o'zgaruvchi ochib qo'yamiz. Hop, i sharf beramiz. Demak, namsni ikkinchi elementi 2 ga teng bo'lsa va namsni i plus birinchi elementi hop, 2 ga teng bo'lsa, demak, mana bu joyda a ni true qilib ketaylik shu yerda. Hop, xuddi shu shartni, demak, man b uchun ham berib qo'yib qo'yay. To'rt uchun ham. To'rtda mana bu joyda b deymiz. Hop, demak return. Shunda bizda hozir a ga b bo'lib qoladi desa, a ko'paytiruv b bo'ladi shunda. Mana. Ko'paytiruvmi yo ili hop, to'rt bo'lsa true, a yo, ikkalasi ham bo'lib qolsa, mana nima qilishimiz kerak ekan. Hop, ikkalasi ham bo'lsa, shunda biz hop, demak a teng b bo'lsa, ya'ni ikkalasi ham true bo'lsa, shuni nimasini qaytarib beramiz? Else sini qaytarib beramiz. U a. Chunki shartida shunaqa deyapti-mi? 4 2 marta 4 ham kelish kerak, 2 marta 2 ham kelish kerak edi. Shuni hisobiga, demak biz nima qildik? 2 marta 2 kelsa, a degan bo'lim o'zgaruvchi ochib, shuni true qilib keldik. Ya'ni 2 marta 2 kelganini bilib oldik-da bu yerda. 4 da ham xuddi shunaqa. 2 marta 4 ketma-ket kelib qolsa, b degan o'zgaruvchi ochib qo'ydik-da, b ni nima qilib qo'ydik? True qilib qo'ydik. Agar ikkalasi ham true bo'lsa, bu degani 4 ham 2 marta ketma-ket keldi degani, 2 ham ketma-ket keldi degani. Ya'ni ikkalasi ham true bo'ladi. Ikkalasi ham true mi? Ya'ni bir-biriga tengmi deb tekshirdim. Agar shunaqa bo'lsa, ikkalasi ham true bo'lsa, shuni men teskarisini qaytarib beraman. Ya'ni
true bo'lar edi mana shu joygacha. Uni demak, teskarisi false bo'ladi. False qaytarib beraman. Xo'p. Shunaqa sal. Shunaqa misollar bor. Hafiz Erring. Xo'p, demak, mana bu yerda nima deyapti? Bu kimizni shunda tushunmasanglar, guruhga savol ko'rinishda yozsanglar bo'ladi. Xo'p, demak, bizda ko'rinishda start va end degan ikkita o'zgaruvchi beryapti. Demak, 5 va 10. Demak, 5 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni biz nima qilib berishimiz kerak ekan? Massivga o'zlashtirib berishimiz kerak. Xo'p, demak, bu yerda mana bitta massiv ochaman. Int. Xo'p, a massiv va mana shu joyda demak new int deyman. Xo'p, new int. Xo'p, shunda demak start minus end bo'ladi-da, to'g'rimi? Ya'ni bu yerda mana ko'rib turibsizlar 5 10 berilyapti. Shu yerda 5 va 10 berilgandan keyin 5 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni olishim kerak-da, massivga joylashtirish. Shuning uchun 10 dan 5 tayyorlayapman-da, 5 tikapti. 5 ta elementi bor massivga yaratyapman-da, mana shu joyda. 5 ta elementi bor massivga yaratib oldim. Endi mana shu joyda demak for deyman. Endi mana bu yerda bitta can degan o'zgaruvchi ochaman deb buni 0 deb qo'yaman. Hop, demak int yuqorida 5 dan 10 dan qo'ymadingizmi? Ha, uzr. End star uzr. Joy almashib qoldi. Hop, no endi mana bu yerda i startdan boshlaymanda i kichik end gacha deb qolamiz va mana shu yerda i plus plus bo'ladi. Hop, demak massivda elementini nima qilish kerak? Hozir bu yerda 5 dan 10 gacha sikl aylanadi. Demak, i ning qiymati 5, 6, 7 bo'lib ketadi. Shu yerda men k deymanda, ya'ni ana 0-siga i ni o'zlashtiraman va mana bu yerda k ni bittaga o'xshatib qo'yaman. K ning qiymati 1 bo'ladi. Keyin ana keyingi safar siklga kelganda ana 1-si teng bo'ladi. Xo'p, biz 5 ni o'zlashtirib oldik. I ning qiymati bittaga o'xshagandan keyin 6 bo'ladi i ning qiymati. 6 ni ana 1-chi elementiga o'zlashtirib qo'yadi. Va mana bu yerda return qilamiz edi. Xo'p, o'sha a massivga qaytarib beramiz. Xo'p, atak mana bu k plus plus ni mana bu joyda bunaqa ko'rinishda yozsanglar ham xato bo'lmaydi. Xo'p, o'sha ani 0-siga, ya'ni ani k-inchisi bor-ku, 0-siga 5 ni o'zlashtiradi-da, keyin mana bu plus plus keyin ishlaydi. Ya'ni xullas hozirgi yozgan ikki xil alohida yozgan fondan bir xil natijani beradi. Ustoz savol bor edi. Ustoz eshityapsizmi? Eshityapman, eshityapman. Bitta return a qilyapsizmi? Abi masalan siyotda ham a qilsak shu to'rtburchak kavs ichida chiqarib beramiz elementlarni? Yo'q-da, shu chiqarib bermaydi shu. Buni uchun uni array to stringga qolish nima qilish kerak? Qo'yish kerak. Mana bunaqa narsa chiqarib beradi. Bu degani o'sha A massivni xotiradagi nimasini chiqarib beradi. Adresini chiqarib beradi bu narsa. Ya'ni xuddi shunaqa ko'rinishda foda chiqarib beryapti. Bilingki, siz noto'g'ri chiqaryapsiz. Va mana bu olib borsangiz, mana aytayapti. Implicit cal to string. Wrap o'zgartir deyapti. Buni bossanglar o'zi sizlarga yozib beradi. Yoki-da mana bu alt enterni bossanglar ham mana o'sha rs to stringga sizlarni qo'yib beradi shu narsa. Return hozir Seattle'da return aksiga ham chiqarib beraman axir. Yo'q, u return qilib sizlar hozir massivni qaytarib beryapsizlar-ku. Ha, massiv qaytarishni belgilab beryapti-da bu yerda, tushunyapsizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu yerda to string bor, rs to string coding bilan umuman ishlatmaysiz. Bu shunchaki elementlarni show qilish uchun rs to string, tushunyapsizmi? Bo'ldi, tushunaman. Xo'p, shu yerda demak array 2 ni ham misollarini ishlaysiz. Demak, sizga uyga vazifa array 1 ni to'liq tugatasiz. Array 2 ni to'liq tugatasiz.